بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بugün إن شاء الله الله تعالى نين إذن إناية بلن رقائق صحبتlarımızdan حب muhabbat kalimasi to'g'risida to'xtalib o'tmoqchimiz. Islomda muhabbat, ya'ni muhabbat kalimasining islom istilohidagi ta'rifi, uning alomatlari, muhabbatning shartlari, dunyodagi muhabbatning shartlariga amal qilish va dunyo oxiratda ayni shu muhabbatning samarasi, natijalari to'g'risida inshaalloh suhbatlashamiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizda manfaatni bizlarga hamroh qilsin. Xato nuqsonlardan uzoq bo'lishimizda o'zi tavfiq bersin. Musulmon ummatini ahli sunna val jamoaning manhajidagi musulmonlarning qalblariga o'zi rozi bo'ladigan muhabbatni solsin. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda muhabbat kalimasini bir qancha o'rinlarda zikr qilgan. Muhabbat hub kalimasidan olingan. Hub o'zi urug' deyiladi. Habbun, hubbun, habbatun urug'ga aytiladi. Asli har narsaning asli, ya'ni ildizi, ildizdan oldin, ya'ni urug' hub. Istilohda qalb, insonning qalbida o'rnashadigan bir tuyg'uning nomiga ham hub deyiladi. Alloh subhanahu va taolo muhabbat kalimasiga oid bir necha oyatlarni Qur'oni Karimda ochiq-oydin zikr qilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga buyurib marhamat qiladi Oli Imron surasi 31-oyatda: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. أيتين أي محمد عليه السلام أجر الله نا يخشكر من ديسنلر، يعني الله ك محبة بار، الله ك محبة بار دي ديجن بوسنلر و ذاتنا muhabbatini qozonishlikning bir yagona yo'li bor. U qaysi yo'l? Fattabi'uni, menga itoat qilinglar. Allohga muhabbat, Allohning muhabbatiga sazovor bo'lmoqchi bo'lgan inson payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashish bilan ma'mur. Rasulullohga ergashishimiz kerak ekan. Fattabi'uni, menga ergashinglar deyaptilar. Shunda nima bo'ladi? Yuhbibukumulloh. Alloh sizlarni yaxshi ko'radi. Alloh sizlarga muhabbat qiladi. Va yag'fir lakum zunubakum. Alloh muhabbat qo'ygan bandalarini gunohlarini kechiradi. Va yag'fir lakum zunubakum vallohu g'afurur rahim. Alloh o'ta mehribon, mag'firatli zotdir deydi. Bu kalimada, bu oyatda in kuntum tuhibbunallohada o'sha muhabbat kalimasi ishtirok etyapti. Demak, bu oyatning bir qancha xulosalari bor. Bizga kerak joyi, muhabbat bir taraflama bo'lmasligi kerak. Ya'ni muhabbat bir taraflama bo'lishligi bilan tugal bo'lmaydi. Muhabbat uchun ikkinchi tarafning ham labbayi kerak. Men Allohni sevaman deb hamma aytadi. Lekin Alloh bizni sevadimi? Alloh subhanahu va taoloning muhabbatiga biz sazovormizmi? Mana bu jumboqni yechimi kerak. Allohimga muhabbatim bor,
Allohni yaxshi ko'raman degan gap agar Alloh subhanahu va taolodan bizga javob bo'lmasa quruq bo'lib qoladi. Haq subhanahu va taolo o'zining muhabbati qayerda ekanligiga ishora qilib adres beryapti, unvon beryapti, manzil ko'rsatyapti. Allohni yaxshi ko'ramizmi? Ha. Alloh bizni yaxshi ko'rishlik uchun nima qilishimiz kerak? Ittiba'ur rasul qilish kerak, Rasulullohga ergashish kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ergashmasdan turib, Allohga muhabbatim bor deyishlik yolg'on. Sunnatni inkor qiladiganlar Alloh subhanahu va taoloning muhabbatdan mahrum insonlar ekanligiga ochiq-oydin dalil oyatlardan bu. Alloh subhanahu va taolo muhabbat qilmasa, Alloh muhabbat qilmagan bandalar neytral zonada qolib ketmaydi. Demak, Alloh taolo ularga g'azab qiladi. Allohning muhabbati sazovor bo'lmagan bandalar Allohning g'azabiga duchor bo'lishadi. Shu o'rinda Alloh subhanahu va taoloning muhabbatining manzilini Qur'oni Karim bizlarga ifoda qilyapti. Katta ne'matmi? Juda katta ne'mat. Allohni sevaman, Allohga muhabbatim bor. Men Allohning muhabbatiga sazovor bo'lmoqchiman degan odamlarga marhamat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashish kerak. Bu Allohga bo'lgan muhabbat har bir narsaning asosi, har bir hikmatning boshi hisoblanadi. Allohga muhabbatning ichiga Allohdan qo'rquv ham turadi. Nimaga muhabbatga futur yetkazib qo'yish oqibatida Allohning g'azabiga duchor bo'lib qolishlikdan qo'rqadi odam. Demak, bu eng yuksak maqomdagi muhabbat hisoblanadi. Yahud va nasorolar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning da'vatlari, vahiylari kelgan davrda mujodala ma'nosida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olib kelgan manhajga qarshi fikr ma'nosida aytishardiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim va qalatil yahudu van nasoro nahnu abna'ullohi va ahibba'u. Yahud va nasorolar aytishardi, biz Allohning eng suyukli farzandlarimiz, bolalarimiz va ahibba'uhu va Allohning eng mahbublarimiz. Alloh bizni yaxshi ko'radi deyishardi. Qul falima yu'azzibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman xalaq. Ikkinchi tarafdan muhabbatning izhoriga javob bo'lmasa, men muhabbatliman, men falonchini sevaman yoki Allohga nisbatan muhabbatim bor degan gap tasdiqini topmaydi. Muhabbat har doim ikki tarafdan bo'lish kerak. Yahud va nasorolar ham aytishadi, hozir ham aytishadi, eng suyukli bandalar bizmiz deyishadi. Eng suyukli bandalar Allohning eng mahbub bandalarimiz deyishadi. Alloh taolo ularga nima javob berdi? Ayting ey Muhammad alayhi salom, agar Allohning mahbub bandalari bo'lsanglar, nima uchun sizlarni gunohinglar uchun azoblaydi Alloh taolo? Agar mahbub banda bo'lganinglarda edi, gunohinglarga azoblamaslik kerak edi. Balki shunday asl qoida shuki, antum basharun mimman xalaq. Sizlar ham oddiy yaralgan maxluqsizlar. Xaloyiqning birisizlar. Ortiq joyinglar yo'q, ya'ni shoqinglar yo'q sizlarni. Ey Yahud va nasorolar. Alloh bizni yaxshi ko'radi deb hamma jinoyatni amalga oshirib, Alloh bizni eng suygan bandasimiz biz deb, ha dunyoda terror, dunyoda hamma jinoyatni qilib qutulib qolmoqchimisizlar? Yo'q. Sizlar ham Alloh yaratgan bir xaloyiqning turisizlar. Ortiq joyinglar yo'q. Qur'oni Karim buni ifoda qilyapti va Alloh taolo sizlarni muhabbatingizlarga muhtoj emasligini aytibdi. Demak, shu oyat bilan ham biz o'zimizga xulosa olishimiz kerak. Muhabbat bir taraflama bo'lmaydi.
muhabbatga javob olganingizda u muhabbat hosil bo'ladi. Allohga bo'lgan muhabbatning manzili Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashish bilan ekan. Payg'ambarimizning sunnatlarini o'rganib, u zot to'g'ri degan yo'lga yurib, u zot qaytargan yo'ldan qaytib hayot kechirsak, biz Allohning muhabbatiga sazovor bo'lamiz. Endi Allohning muhabbatiga sazovor bo'lish uchun ergashishimiz kerak bo'lgan zot Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ham muhabbat qilmagunimizcha, u zot sallallohu alayhi va sallamni o'zimizdan ham, ota-onamizdan ham, bola-chaqalarimizdan ham, barcha insoniyatdan ham ustun ko'rmasakanmiz, sof iymonga erisha olmaymiz. Demak, muhabbatning pog'onalari bor, darajotlari bor. Allohni sevaman degan odam Rasulullohga ergashi kerak. Rasulullohga ergashaman degan odam u zotni muhabbat bilan sevish kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni sevish insonning ota-onasiga qiladigan yaxshiliklariga manzil hisoblanadi. Onangizga qanday qilsangiz yaxshilik qilasiz? Faras qiling, qani o'zingizga qo'yib berdi. Onangizga yaxshilik qilmoqchisiz. Qanday qilib yaxshilik qilasiz? O'zingiz tasavvuringizdagi yaxshiliklarni qilmoqchi bo'lasiz. Aslida ular yaxshilikmi, yo'qmi? Natijasini bilmaysiz. Natijasini bilmasdan turib haqiqatda yaxshilik qilmoqchi bo'lsangiz, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashasiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam onaga qanday yaxshilik qilish kerakligini o'rgatganlaridek amal qilasiz, ana o'shanda onangizga eng to'g'ri yaxshilikni qilgan bo'lasiz. Faras qiling, onangiz vafot o'tib ketdi. Ba'zilar mana ko'pchiligimizni oramizda bor, onalari vafot o'tib ketdi. Vafot etib ketgan onangizga qanday yaxshilik qilasiz? O'ylang mana, o'zingizcha nima qilasiz? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashsangiz, vafot etgan onangizga qanday yaxshilik qilishlik mumkinligini o'rgatadilar. Ortidan sadaqotlar qilib, onangizni yaqinlarini holidan xabar olib, qarindosh urug'lar bilan siylay rahim qilib, har namoz ibodatlarida, Qur'on tilovatlarida, yaxshi amallarda onangizga shu duolarni yetkazasiz deydilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan olingan ma'noda. Demak, Allohga bo'lgan muhabbat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashish bilan hosil bo'lar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashish u zotga bo'lgan muhabbat bilan bo'lar ekan. Majoz bilan aytganimizda, istiora bilan, metafora bilan aytganimizda, muhabbat bu iymondir. Muhabbat bo'lmasa iymon bo'lmaydi. Muhabbatsiz iymon shakllanmaydi. Iymon bo'lmasa jannatga kirilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytdilarki, la tadkhulul jannata hatta tu'minu va la tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu as-salama bainakum. Jannatga iymon keltirmaguninglarcha kira olmaysizlar. Jannat faqat iymonlilarning makoni. Iymon keltirmagunimizcha jannatga kira olmaymiz. Va la tu'minu hatta tahabbu. Sizlar iymon keltira olmaysizlar hatto o'zaro bir-biringizga muhabbat qilmaguningizcha. Qarang jiddiyatni. Jannatga kirish barcha musulmon mu'min mu'minalarning orzusi, dunyodan yashalayotgan maqsadlarning eng
cho'qqisi, zirvati, sanomisi jannatga kirish. Jannat uchun jon beryapmiz. Jannat uchun harakat qilyapmiz. Ana o'sha jannat iymon asosiga eshiklari ochilar ekan. Tasavvur qiling, iymon asosiga ega bo'lish uchun esa o'zaro bir-birimiz bilan muhabbatlashishimiz kerak ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muhabbat demak iymon ekan. U zotga iymon keltirib yo'llariga ergashish. Alloh subhanahu va taologa bo'lgan muhabbatning qabuliyati Rasulullohga ergashish, u zotga muhabbat qilish bilan bo'lyapti. Endi biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muhabbat qilib u zotni sevamiz deganimizda u zot nima deyaptilar? Iymon keltirmaguncha jannatga kira olmaysizlar deyaptilar. Tavsiyalari, buyruqlari, fattabi'uni kalimasining inikosi, jilosi bu, tajallisi. Rasululloh aytayaptilar, menga ergashinglar. Men sizlarga jannatga kiradigan yo'lni ko'rsataman. U qaysi yo'l? Iymon keltirishinglar kerak. Iymon keltira olmaysizlar hatto o'zaro bir-biringizlarga muhabbatli bo'lmaguningizlarcha. Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbabtum. Bu muhabbatning ham asoslari, muhabbatning ham sabablari bor. O'shalardan biriga sizlarni dalolat qilib qo'yaymi? Bir ishni o'rgataman, uni qilasizlar, o'zaro oranglarda muhabbat hosil bo'ladi. O'rgataymi? Dedilar sahobalar, o'rgating deyishganlarida afshus salama baynakum dedilar. Oranglarda salomni oshkor qilinglar, yoyinglar. Shu assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Lug'atda ko'rinishda zohirda shu. Lekin buning ichidagi ma'nolarni bir-birimizga ilinishimiz, bir-birimizga sog'inishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarida marhamat qildilarki, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi dedilar. Sizlardan birortangiz mu'min bo'la olmaysiz o'zingiz yoqtirgan narsani birodaringizga sog'inmaguncha. Salom kalimasining tugal ma'nosi siz o'zingiz yoqtirgan narsalarni birovlarga sog'inish ifodasini ham beradi. Assalomu mutlaq tinchlik, mutlaq salomatlik, mutlaq islomning yaxshiliklari sizga bo'lsin deyapsiz birodaringizga. Va rahmatullohi Allohning rahmatining barchasi sizga bo'lsin. Va barakatuhu va Allohning barakotlari sizga bo'lsin. Rizqingizda barakotmi? Ilmingizda barakotmi? Umringizdagi barakotmi? Amallaringizdagi barakotmi? Barcha barakotlar Allohning barakalari sizga bo'lsin deyapsiz. Dunyoda bundan oshib, oxiratda bundan ortiq darajat yo'q. Shularni do'stingizga ilinyapsiz. Afshus salama baynakumdan chiqib chiqayotgan ma'no bu. Quruq salomni berib qo'yib, buyog'i bir-bir bilan qomrayishib yurishga aytilmayapti. Afshus salama baynakum. Demak, yuqoridagi hadisda iymon keltira olmaysizlar, hatto o'zaro muhabbatlashmaguningizlarcha degan kalima o'tdi. O'zaro muhabbatlashish islomning muhim ahamiyat kasb qiladigan narsalardan hisoblanadi. O'zaro muhabbatlashish bir qancha darajotlarni, bir qancha shart-shurtlarni yuzaga chiqaradi. Musulmon inson dunyodan kim bilandir musulmon shaxsiyat bilan muhabbat asosida hayot kechirsa, Alloh yo'lidagi muhabbatlari sodiq bo'lsa, qiyomat kunida shunday maqomlarga erishadilarki, ularning maqomlarini ko'rgan payg'ambarlar, shahidlar havas qilib qoladi. Kim bular deyishadi? Umar ibn Xattob radhiyallohu anhudan qilingan rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, inna min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya wala shuhada yaghbutuhumul anbiya wash-shuhada yawmal qiyama bi makanihim min Allah. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki,
Allohning shunday bandalari bor. Ular payg'ambarlar ham emas, shahidlar ham emas. Lekin ularga qiyomat kunida Allohning bergan maqomiga ko'ra shahidlar ham payg'ambarlar ham havas qilishadi. Mahliyo bo'lishadi, qarab qolishadi. Kim bular deyishadi. Boshlarida quyoshdan yorqin toj bo'ladi. Sahobalar bu maqomni eshitishib havaslaridan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'rashdi. Ya Rasululloh, tuxbirna manhum. Bular kim, bizga xabar bering, kim bular? Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, hum qawmun tahabbu bi ruhillahi ala ghayri arhamin baynahum wa la amwalin yata'atawnaha fa wallahi inna wujuhahum lanur wa innahum ala nur la yakhafuna idha khafa an-nas wa la yahzanuna idha hazana an-nas. Ular Allohning ruhi bilan o'zaro muhabbatlashgan zotlar. Ularning muhabbatlashishlariga sabab qarindosh urug'chilik emas. Ularning oralaridagi muhabbatga sabab o'rtalaridagi mol dunyo emas. Ular Allohning shunday ajoyib fazilatga ega bo'lgan bandalariki, yuzlaridan nur yog'ib turiladi. Ular nurning ustida o'tirishadi. Odamlar qiyomat kunida xavf qilib o'tirishganlarida bular qo'rqishmaydi. Odamlar mahzun bo'lib turishganlarida, bizga nima bo'lar ekan deb turganlarida bular mahzun bo'lishmaydi. Bularning qalblarida tashvish, g'am, xafalik bo'lmaydi. Hech narsadan alam chekishmaydi. Boshlaridagi toj, ostlaridagi nur butun qiyomat maydonini to'ldiradigan darajada. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buni ta'riflaganlaridan keyin ortidan oyat o'qidilar. Aytdilarki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ala inna awliya Allohi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Ogoh bo'ling. Ayo hey mu'minlar, Allohning vali zotlari, Allohning do'stlari, ularga xavf ham yo'q, ular mahzun ham bo'lmaydilar. Ular shunday zotlarki, iymon keltirib Allohga taqvo qilganlar. Qarang, hub kalimasini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ta'riflab, Alloh yo'lida muhabbatlashgan zotlarning qiyomatdagi ulkan maqomlarini ta'riflab, ortidan ular Allohning do'stlaridir. Ular qiyomatda xavf va xatardan xoli zotlardir. Odamlar xafa bo'lib turganda bular xafa bo'lmaydigan xushnud zotlardir. Ana ular iymon keltirgan va Allohdan taqvo qilgan zotlardir, deyaptilar. Muhabbat iymon demakdir. O'zaro muhabbatlashish shu darajada maqomlarga insonlar, hattoki payg'ambarlar, shahidlar havas qilgudek maqomlarga eltadigan sifat bu. Hadis sharifni Abu Dovud rivoyat qilgan ekanlar. Imom Muslimda qilingan rivoyatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, innalloha yaqulu yawmal qiyamah. Aynal mutahabbuna bi jalali. Al-yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. Qiyomat maydoni bo'lganda barcha insoniyat endi nima bo'lishligining tashvishini qilib turganda, hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilarki, qiyomat shunday dahshatli bir manzaraki, odamlar o'zining qaysi jinsdan ekanligini hatto isdan chiqarib yuboradi. Odamlar qiyomat kunida yalang'och holda tiriladi deganlarida Fotima onamiz o'ta hayoli ayol bo'lganlar. Yuzlari qizarib, "Ey Allohning rasuli,
qanday yalang'och turamiz deganlar. Fatima onamiz vafot topishlaridan oldin o'sha kafallarining ustiga alohida yana g'atta alohida o'raydigan narsani buyurtma qilganlar. Fatima onamiz kafanni ichida ham o'lsam vafot topsam kafanni ichida ham mening a'zolarimning bo'rttirgan joylari ko'rinmasin deb shunaqa xayoliy zot bo'lganlar. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning bu gaplarini eshitib yuzlari qizarib hayodan qanday bo'ladi? Qanday yolg'onchi turamiz deganlar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qiyomat maydonida qayta tirilgan odamlar o'zining qaysi jinsdan ekanligini esdan chiqarib qo'yadi. U tashvish yo'qoladi odamlarda. Nima uchun? Menga nima bo'larkin degan tashvish hammasidan ustun turadi. Chunki insonmiz, qilgan ishlarimiz bor. Xatolarimiz bor, nuqsonlarimiz bor. Qiyomatga ishonmay turgan odamlarning barcha orzu havaslari puch bo'lgan davr u. Ro'baruda jahannam alangasi lovullab turibdi. Endi menga nima bo'larkin, jannatmikin, jahannammikin degan qo'rquvda odamlar qaysi jinsdan ekanligini esdan chiqarib qo'yadi. Ana shu kunda, shunday xatarli kunda odamlarning tashvishlaridan xijolat terlariga quloqlarigacha botib turgan davrda Alloh taolo xitob qiladi. Mening jalolim hurmatidan o'zaro muhabbatlashganlar qani? Bugun ularni o'z soyam bilan soyalantiraman. Bugungi kunda mening soyamdan boshqa soya yo'q deydi. Qarang, bu muhabbat shunday muhabbatki, dunyoning o'zidagina qolib ketmaydi. Balki qiyomat maydoniga borganda o'ta xatarli, o'ta dahshatli manzarada butun insoniyatning ro'barosida Alloh jalla va aloning o'zini xitobi bilan o'rnidan turib Allohning soyasi bilan soyalanadigan zotlarga aylantiradigan muhabbat bu. Demak, Alloh uchun o'zaro muhabbatlashish o'ta katta maqom ekan. Bu maqomga intilish, bu maqomni shu dunyoni o'zida qo'lga kiritib olishlik uchun harakat qilish kerak. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 7 toifaning qiyomat kunida Allohning soyasi bilan soyalanishligini aytganlar. O'shalardan biri bir toifa rojulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi va tafarraqa alayhi. Yana bir toifa borki, Allohning soyasida soyalanishadi. Ular Alloh yo'lida o'zaro muhabbatlashgan yigitlar. Alloh yo'lida muhabbatlashish qanday bo'ladi desa, ijtama'a alayhi. Allohning roziligining tepasida jamlanadilar. Allohning buyrug'iga ko'ra tarqaladilar. Mana shu muhabbat o'sha qiyomat kunidagi soyadan boshqaga muhtoj bo'linmaydigan kundagi soyani sovg'a qiladigan muhabbat. Bu muhabbat dunyoning o'zidagina kemtik yarim bo'lib qolmaydi. Bu muhabbat dunyodan o'tgandan keyin ham o'zaro muhabbatlashganlarga manfaat beradi. Alloh taolo Zuhruf surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduvun illal muttaqin. Qiyomat maydonida o'ta xalil bo'lib ketganlar, ya'ni bir-biriga kirishib ketganlarning ba'zisi ba'zisiga dushman bo'ladi. Qiyomat kunida otadan o'g'il qochadi. Onadan qiz qochadi.
Men sen üçün canımını veremem degen ençe münçe dost, braderler kaçadı kıyamet gününü. İllel muttakin. Fakat takvadarlar güne kıyamet gününü birbirlerden kaçışmaydı. Belki yardımlaşadı. İsar kılışadı. Özleri muhtaç bulupturgen peytleri de. Özleri bir dana savap yetişme yaptı cennetke kirişke. Nime kılışı bilmeyi dursa Allah üçün dost bugen braderi kilip özünün savabıdan onge beradı. Al savabımdan sen kir deydi. Özünü kem yetmeyi durup da öz aslıdı. Özüge hem bitti savab gerek. Lekin Allah üçün dost bulgen braderinin yetip yetmeyi durgen savabıge özünün savabıdan beradı. Al braderim kir cennetge deydi. Nime üçün nima asosda muhabbatlashgan, taqvo yo'lida muhabbatlashgan. Allohning yo'lida muhabbatlashganlarning maqomi shu. Qiyomat kunida ham ular bir-birlariga ko'mak bo'lishadi. Buning qadrini, buning qiymatini dunyoda boshiga musibat tushib, atrofida men do'stman degan odamlarning qochib ketayotganini orqasidan qarab turgan odamlar yaxshi anglaydi. Do'stman sizga. Alloh yo'lda sizni yaxshi ko'raman. Alloh uchun sizga muhabbat qo'yganman degan quruq gapni inson boshiga musibat yetganda anglaydi. Qiyomat maydonidan og'ir musibat, qiyomat maydonidan og'ir dahshatli manzara yo'q. O'sha og'ir dahshatli manzarada Alloh uchun do'st bo'lganlar bir-birlariga savoblarini berishadi. Alloh taolo bu muhabbatlashganlarning muhabbatlari sababli o'zining jaloli va izzati bilan o'sha ikkala Alloh yo'lida do'st bo'lganlarning savoblari yetmay, jannatga kira olmay turganlarning ikkalasini ham jannatga kirgizadi. Nima sababdan? Alloh uchun muhabbatlashganlari sababidan. Allah uchun muhabbatlashning maqomiga bundan ham ko'p hadislar bor. Men misol uchun deylik, sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Alloh yo'lida sizga muhabbat qilaman degan quruq gapimni o'zi bilan shu jannatdagi ulkan maqomlarga erishamanmi? Yoki Alloh uchun muhabbatlashishlikni o'zining shartlari bormi? Bu kadar oliy maqomlarga erishtiradigan muhabbatning shartlari bo'lish kerak. Quruq gap omon-omon bo'lganda, atrofingizda ishingiz yurib, qo'lingiz uzun, xohlagan joyingizda qadamingizdan o't chaqnab turganda, sizni yaxshi ko'raman, Alloh uchun do'stman degan odamning topilishi serob. Alloh uchun muhabbatlashadigan zotlarning asl imtihonlari musibat ko'chalarida ma'lum bo'ladi. Asl Alloh uchun sizni yaxshi ko'rgan inson ishingiz yurib turgan paytda chaqirsangiz keladi. Boshingizga musibat tushganda chaqirmasangiz ham keladi. Mana bu shartlardan biri. İşingiz yürüp durgen de çakırsanız keledi. Özüden özü kelip işi yürüp kaldı aldı da turay demeydi. Boşingizge musibet düşken de çakırmasanız hem keledi. Allah için dost buluşluğunun birinci şartlardan biri özingiz yaxşı görgen o'zingiz muhtoj bo'lib turgan narsani birodaringizga bera olishingiz kerak. Misol uchun men sizni Alloh uchun muhabbat qo'ydim sizga. Alloh yo'lida siz bilan dunyoda muhabbatlashdim. Qiyomat kunida o'sha tojni billa kiyamiz degan ahdlashdimmi? Bo'ldi, meni cho'ntagimdagi har qanday narsa sizniki bo'lib qolish kerak. Siz meni cho'ntagimdagi narsalarni olib ishlatib olganingizda men sizga qayrilib qaramasligim kerak.
Allah uchun do'stim ki bu, buning cho'ntagi mening cho'ntagim bo'lish kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, sizlardan birortangiz mu'min bo'la olmaysiz, hatto o'zingiz yaxshi ko'rgan narsani birodaringizga ilinmaguncha, yaxshi ko'rmaguncha, sog'inmaguncha. Nimani yaxshi ko'rasiz? O'sha yaxshi ko'rgan narsangizni birodaringizga ham yaxshi ko'rishingiz. Mana bu birinchi shartlaridan. Muhabbatning ikinchi shartlardan ikkinchisi, keyingisi muhabbatga sabab bo'ladigan dunyo matosi, muhabbatga sabab bo'ladigan muomala san'ati, muhabbatga sabab bo'ladigan barcha aloqalarni o'rnatishga harakat qilish kerak. Ya'ni musulmon insonga nisbatan muhabbat qilyapsizmi? Musulmonning haqlariga rioya qilishingiz kerak. Uning barcha shart-sharoitlarida, sizning ham barcha shart-sharoitlaringizda o'zaro haqlarni o'tashib turishingiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, haqqul muslimi alal muslim sittun. Musulmonning musulmonda 6 haqqi bor dedilar. Birinchisi, idza laqitahu fasallim alayhi. Ko'rishganda salom berasiz. Yuqorida afshus salam baynakumning biri bu. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bu muhabbatning uyg'onishiga sabab bo'ladigan kalimalardan. Va idza da'aka fa ajibhu. Agar sizni bir yo'lga chaqirsa, ya'ni o'zining uyiga chaqiradimi, mehmondorchilikka chaqiradimi, yordamga chaqiradimi, nima bo'lsa ham sizni chaqirsa, unga ijobat qilasiz. Ikkinchi haqqi. Va idastan sahaka fansahlahu. Agar sizdan nasihat so'rasa, yordam so'rasa, nasihat so'rasa, maslahat so'rasa, maslahat berasiz. Va idza atisa fa hamidallohi fashammit alayhi fashammithu. Agar aksa ursa va alhamdulillah desa, unga yarhamukallohu va yashfik deysiz. Bu ham musulmonning haqlaridan. Va idza marida fa uthu. Kasal bo'lsa ziyorat qilasiz. Alloh uchun muhabbatlashadiganlarning haqlaridan bu. Va idza mata fattabi'hum. Agar vafot topsa janozasiga borasiz. Dafniga qatnashasiz. Bu Alloh uchun do'st bo'lgan kishilaringizning ro'yxatiga yozib qo'ying buni, qiladigan ishlaringiz. Qiladigan ishlarimiz, ya'ni. Keyingisi Alloh uchun do'st bo'lgan birodaringizni haqqa doim vasiyat qilib turasiz. Xulqiy kamchiliklaridan ko'z yumasiz. Amaldagi xatolarini aytib turasiz. Yaxshiliklariga ko'maklashasiz. O'zaro yuz o'g'irishib ketmaysiz. Shaxsiy adovatlar bilan, xilqiy adovatlar bilan janjallashib ixtilofga tushmaysiz. Saloflarimizdan ba'zilari aytadilarki, ulamolarimizdan, mashoyixlarimizdan ba'zilari aytarkanlarki, ولو كان كل مختلف مسلمان في شيء تهاجرا لم يبقى بين المسلمين عصمه ولا اخوه. Agar 2 dona musulmon o'zaro bir-biri bilan arazlashsa, shaxsiy adovatlar bilan, musulmonlar orasida ismat va uhuvvat yo'qoladi, ko'tariladi. Musulmon birodaringizni hech qachon tashlab qo'ymaysiz. Alloh uchun do'stman dedingizmi? Hech qachon tashlab qo'lmaysiz. Doim ziyoratda, doim uning holidan xabar olishlikda qoyim turasiz. Alloh uchun do'st bo'lsangiz, qiyomat kunidagi u maqom va'da qilingan ulkan darajotlarga erishmoqchimisiz?
uning xizmati bor, mehnati bor uni. O'sha mehnatlariga qoyim turasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Liyansurur rajulu akhahu zoliman aw mazluman." Kishi o'zining birodariga yordam bersin. Zolim bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham. Bu gapni aytganlarida sahobalarning aksarlari bu tavsiyaga tushunmay qolishdi. Birodaringa yordam berasan. U zolim bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham, birodaringa yordam berasan. Chunki sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tavsiyalarini, tarbiyalarini olishgan paytlarida faqat adolat tarafda turishlikni dars qilib olgandilar. Hayotlariga buni qorishtirishgan edi. Nima bo'lgan taqdirda ham faqat haq tarafda turishlik axloqiga erishgan edi. Va bu kalima liyansurul rajlu akhahu zoliman aw mazluman qoidasini jahiliyat paytida millatchilik ruhidagi yashayotgan odamlar ishlatishardi. Bu ruhiyat, bu tushuncha bugungi kunda ham millatchilik ruhi yoki hamqishloqlik, hamshaharlik ruhi bilan bulg'angan odamlarda mashhur qoida bu. Qishloqda tug'ilganlik, qishloqda tug'ilganlik aybi bilan eslanadi. Shaharga kelsa qishloqqa deyishadi. Qishloq bilan shahar o'rtasidagi ba'zi muomalalar bo'lib qolsa, shaharlikka yordam beraver, shaharliksan-ku deydi. O'zingniki bu deydi. Qishloqdagilar qishloq o'zimizni zemlyak deydi, unga yordam ber deydi. Bu islom dunyo qarashiga bir oz zid ko'rinyapti. Chunki jahiliyatda shunaqa edi. Nima bo'lsa ham o'zingnikiga yordam ber. Birodaringa yordam ber, zolimmi, mazlummi, nima bo'lsa ham o'zingnikiga yordam ber degan tushunchalar urchigan edi. Bu tor doirani payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam vahiyning tarbiyasi bilan kengaytirgandilar. Yo'q, adolatga yordam berasan, haqqa yordam berasan derdilar. Sahobalar buni qabul qilishdi. Shu asosda yashashdi, shu asosda umrlarini, hayotlarini, dasturini o'rnatishdi va bir kun Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak zabonlaridan bu gapni eshitib qolishdi. Nima dedilar? Liyan surur rajlu akhahu zoliman aw mazluman. Kishi o'zining birodariga yordam bersin. Zolimmi, mazlummi dedilar. Hayron bo'lishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dek zotning muborak kalimalariga hech e'tiroz qilmaydigan sahobalar tarbiya nuqtasida oliy cho'qqiga erishgan edi va bu jumlaga tushunmaganlari uchun kayfa kana ya Rasululloh deyishdi. Qanday bo'ladi bu deyishdi. Bu nimasi deyishdi. Siz bizga adolatni o'rgatdingiz. Qanday qilib biz zolimga yordam beramiz? Mazlum birodarimizga yordam beramiz, xo'p, lekin zolimga qanday yordam beramiz deb so'rashdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "In kana zoliman falyanhahu fa innahu lahu nasrun va in kana mazluman falyansurhu." Zolim birodaringa yordam berishingni turi uni zulmidan to'xtatishingdir. Ey birodarim, bu qilayotgan ishingiz zulm. Qo'lidan tutasiz. Chunki zulmni o'z holiga qo'yib bersangiz, zulmning oqibati insonni zulmatga yetaklaydi. Zulmat jahannamdir. Birodaringizga yordam bering, zolim bo'lsa ham deganda uni zulmdan to'xtating degani. Qo'lidan tuting degani. Fa innahu lahu nasrun. Mana shu unga yordam bo'ladi. Va in kana mazluman, agar mazlum bo'lsa, uni bilasizlar, unga yordam beringlar, yonida turinglar, dedilar. Buni Imom Muslim rivoyat qilganlar. Demak, Alloh uchun muhabbatlashgan birodarlarning vazifalaridan biri birodaringizga doim e'tiborli bo'ling.
shaxsiy adovat bilan kimgadir zulm qilib qo'yayotgan bo'lsa, u mening qarindoshim, yaqinim deb uning tarafini emas, zulmini to'xtatishlikni harakatda bo'ling. Zulm qilma, birovni zulm o'tkazmagin. Deng, mana shu unga nisbatan yordam bo'ladi. Chunki zulm bilan obod bo'linmas. Kim zulm bilan hayotini obod qilmoqchi bo'lsa, uning oqibati barbod bo'ladi. Alloh uchun muhabbatlashgan do'stlarimizni g'ayb kunlarida, tahajjudning qorong'u javfida, hech kim ko'rmagan o'rinlarda haqqiga nisbatan duo qilishimiz kerak. Peshonamizni sajdaga qo'yib, ey Parvardigoro, mana shu do'stimning, birodarimning mushkulotlarini o'zing yengil qilgin. Uni dunyosini saodatli qilgin. Uning hojatlarini san rozi bo'ladigan yo'lda o'zing ro'yobga chiqargin kabi duolarni, samimiy duolarni qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki: "Da'vatul muslim li akhihi bi zahril g'aybi mustajabatun. عند رأسه ملك موكل كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به آمين ولك مثل ولك بمثل." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, musulmonning o'z birodari haqqiga g'aybda, ya'ni u yo'qligida qilgan duosi ijobatdir. Birodaringizga, u birodaringiz oldida bo'lmagan paytida hech kimga ko'rsatmasdan duo qilib tursangiz, Alloh taolo sizning boshingizga, yuqoringizga bitta farishtani muvakkal qilib qo'yar ekan, vakil qilib qo'yar ekan. Bitta farishta alohida shunga yaralgan. Sizni birodaringiz haqqiga g'aybdan, ya'ni u yo'qligida qilayotgan duoyingizni tepasida farishta turadi. Va birodaringizga nima duo qilsangiz, o'sha farishta tepada turib olib, amin, amin, ey Parvardigoro, ijobat qil buning duosini va senga ham shu qilayotgan duoyining mislicha bo'lsin deb turadi. Alloh uchun do'st bo'ladigan birodaringizga u yo'qligida uning haqqiga duo qiling. Bu ham Alloh yo'lidagi muhabbatlashadiganlarning haqlaridan biri. Keyingisi, Alloh yo'lidagi muhabbatlashadigan do'stlaringizga hadiyalar berib turing. Uning manfaatini, foydasini o'zingiznikidan ustun ko'ring. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bunga ishora qilib aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun va ma tunfiqu min khayrin fa innalloha bihi alim." Yaxshilikka hargiz erisha olmaysiz. Hatto o'zingiz yaxshi ko'rgan narsani infoq qilmaguncha. O'zingiz yaxshi ko'rgan narsani infoq qilmaguncha yaxshilikka hargiz erisha olmaysiz. Lan bu istig'rob muzoriy fe'lini, kelasi zamon fe'lini yoki kelasi zamon davom fe'lini mutlaq inkorini ifoda qiladi. Lan tanalul birra. Hech qachon yaxshilikka erisha olmaysiz, hatta tunfiqu mimma tuhibbun. O'zingiz yaxshi ko'rgan narsalardan infoq qilmaguncha. O'zingiz muhabbat qilgan narsadan infoq qilasiz, o'zingiz muhabbat qo'ygan insonlarga.
olib chiqib berib qo'shniga achib qoladi. Bu so'yib sotib olish kerak, buni go'shini yeb bo'lmaydi. Bular hammasi insonlarning dunyo qarashlaridagi mezonning buzilganiga dalolat qiladi. Odamlar o'zlariga kerakmas narsalarni hadya qilganlar keladi. O'zi yaxshi ko'rib turgan, o'zi muhabbat qilib turgan narsani Alloh yo'liga Allohning roziligini istab shu birodarim bilan qiyomatda ulkan darajaga erishayin degan niyat bilan ihson qilib hadiya qilsa, ana o'shanda u yaxshilikka erishadi. Wa ma tunfiqu min khayrin, nimaniki yaxshilik ma'noda infoq qilsangiz, fa innalloha bihi alim, Alloh taolo uni biladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Alloh yo'liga infoq qilmaguncha yaxshilikka erisha olmaysiz o'zingiz yaxshi ko'rgan narsani. Yoki Alloh yo'liga qarz beringlar, Allohga qarz beringlar degan oyatlarni tilovat qilganlarida sahobalarning sahiylik qalblarida jo'shib ba'zi sahobalar uylaridagi hamma narsaning yarmini ko'tarib kelishdi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu aytadilarki, men Alloh yo'lidagi yaxshiliklardagi musobaqada Abu Bakr Siddiqni hech qachon oldiga chiqa olmaganman. Doim uning orqasidan borardim. Alloh yo'liga qarz beringlar degan oyati nozil bo'lganda, endi bu safar men yutadigan bo'ldim dedim. Chunki o'sha kunlarda mendagi holat uyimda yaxshi edi. Molim, davlatim, mablag'im bir oz bor edi. Abu Bakrda unchalik mablag' yo'q edi. O'sha kuni keldim, uyimdagi hamma mablag'imni yig'ib, teng ikkiga bo'ldim va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzur shariflariga olib borib oyoqlarini ostiga tashladim. Ey Umar, uyda nima qoldi dedilar. Uyda shuning yarmi qoldi dedim. Yarmini Alloh uchun qarzga beraman, Allohga qarz beraman dedim. Shunda Abu Bakr keldi. Qo'lida bir oz mol bor. Ey Abu Bakr, sen Alloh yo'liga nimani olib kelding? Ey Allohning rasuli, shu bor narsamni olib keldim. Uyingda nimadir qoldimi dedilar. Uyimda Alloh va rasuli qoldi dedilar. Hamma narsamni olib keldim dedilar. Ha. Molning ko'pligi bilan emas, ixlosning butunligi bilan darajaga erishamiz. O'sha kuni ham Abu Bakrni yenga olmadim men. O'sha kuni ham Abu Bakrga nisbatan musobaqada oldinga o'ta olmadim dedilar. Abdurrahmon ibn Auf o'sha kunda olib kelgan mollarini ko'rgan munofiqlar o'zini molini ko'z-ko'z qildi va odamlarning oldiga tashladi deydigan darajada mol olib keldilar. Sahobalar ichida shunday g'arib insonlar bor edi. G'arib. Uyga borsa 4 dona xurmo bor ekan, 4 dona. Ikkitasini ayoliga berdi. 2 dona xurmoni olib kelib Rasulullohning oldilariga tashadi. Ey Allohning rasuli, shuni berdim dedi. Munofiqlar uni ham gapirdi. Bu miskinning 2 dona xurmosiga Alloh muhtoj ekanda deb uni ham gapirishdi. Abdurrahmon ibn Afning buncha boyligini ham gapirishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mana shu miskinning 2 dona qilgan xurmosining ihsonining ajri Abdurrahmonning buncha qilgan ihsoni bilan kam emas. Chunki ixlosi, chunki uning qalbidagi muhabbati butun. O'sha muhabbat bilan 2 dona xurmoni sadaqot qilib Abdurrahmon ibn Afning dunyo qadar molining savobiga erishyapti.
Alloh yo'liga do'st bo'ladiganlar shunaqangi fidokor zotlar bo'lishadi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Infoq kalimasi o'zingiz yaxshi ko'rgan narsani infoq qilmaguncha yaxshiliklarga erisha olmaysiz kalimasida mol bizning ko'zimizga keladi ilk. Shu mol imtihonidan o'tganimizdan keyin boshqa fazilatlar, hatto eng yuksak maqom jon ro'baro kelganda jonni ham Alloh yo'lida birodaringiz uchun fido qila oladigan maqomga erishishimiz kerak bo'ladi. Mana bu shartlarni agar bosib o'tsak, bu shartlarning biz imtihonidan yaxshi baho bilan o'tsak, qiyomat kunida o'sha payg'ambarlar, shahidlar havas qiladigan toj kiyib o'tiradigan maqomga erishamiz. Odamlar soyaga muhtoj bo'lib o'ta og'ir dahshatli manzarada turganda Allohning soyasida soyalanamiz. Bu shartlardan o'tsak. Bu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadisi shariflaridagi tavsiyalarni ko'rib, eshitib, o'qib bunga amal qilganlar ham bormi degan bugungi kun insoniyat zehniyatida fikrlar shakllanishi mumkin. Bunga amal qilganlar bormikin? Shu darajadagi insonlar bormikin? Bo'lganmikin tarixda? Yoki bizga ertaga aytyaptimi bular? Deyishi mumkin bugungi shaxsiyatning dunyo qarashi. Mol dunyoga botib qolgan shaxsiyatlarning tushunchasi buni tasavvur qila olmasligi mumkin. Lekin islom ummatining tarixi boshqa ummatlar hayolotlarida ertakka o'xshagan narsalarni hayotiy voqealikka aylantirish bilan mashhur. Bizning ummat boshqalar ertak deydigan narsalarni hayotiylashtirib tashlagani bilan mashhur. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni u zotning kiyimga muhtoj ekanlarini ko'rib, bir kishi juda chiroyli to'nni olib kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kiydirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juda xursand bo'ldilar. Muhtoj edilar kiyimga. Va kiyim kiydirgan odamning haqqiga duo qildilar. Shunda sahobalardan birlari o'rnidan turdi. Ey Allohning rasuli, sizning ustingizdagi bu kiyim juda yarashibdi. Shuni menga bersangiz dedi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'ylab o'tirmasdan o'zlari muhtoj bo'lib turgan kiyimni yechib haliga odamning ustiga kiydirib qo'ydilar. Voqiyadan xabardor bo'lgan, voqiyani ko'rib bilib turgan sahobalardan ba'zilari haliga odam chekaroqqa tortishib menga qara, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'zlari muhtoj edilar bu kiyimga. Nimaga so'rading uni? Bilasan-ku Rasululloh yo'q demaslarini, bilasan-ku. Noto'g'ri qilding shuni dedi. Deganda haligi kishi aytdiki, Allohga qasamki, men bu kiyimni kiyimligi uchun olganim yo'q. Men orzu qildimki, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan hadiya qilib olgan ko'ylakni kafan bilib qilib ketsam. Mana shu ko'ylagimni kafan qilishlikni orzu qildim dedilar. Darhaqiqat o'sha tun bilan uni vafotida kafanlashdi. Umri mobaynida uni yechmadi. Umri mobaynida Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hadiyalarini boshiga toj qilib yurdi. Vafotida uni kafan qilib kiydi. Tabarrukan Buxoriy rivoyat qilgan buni.
Bu hadis Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin özleri hayatta özleri aytgan gapga amal qilishlarini ko'rsatadi. Muhtoj edilar, shu kiyimdan boshqa narsalari yo'q edi. Qolgan kiyimlari eskirib, tutilib, ahori to'kilib turgan edi. Bir odam kelib, yangi kiyimingizni bering deganda shunday yechib berdilar. Olgan odam ham ta'magir emas. Olgan odam ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning badallariga tekkan kiyimga havas. O'sha kiyim bilan kafan bo'lsin menga degan orzusi bor. Tabarrukan oldim. Oysha onamiz radhiyallohu anha aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning 3 kun ketma-ket qornilari to'yganlarini eslolmayman dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam 3 kun ketma-ket qornilari to'ymagan. 1 kun to'ysa 2 kun och bo'lardilar. 2 kun to'ysalar 3-chi kun albatta och qolardilar. Oysha onamiz aytadilarki, bu bizning narsa topolmay qolganligimizdan emas edi. Balki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam miskinlarni, kambag'al bechoralarni har doim o'zlarining ehtiyojlaridan ustun ko'rardilar. O'sha sababdan och qolardilar dedilar. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Alloh yo'lida do'st bo'ladigan zotlar uchun o'rnak fe'llari, namuna amallari. Sahobalarda bunga o'xshagan misollar sanab adog'iga yetib bo'lmaydigan darajada. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Bir kishi Nabiy sallallohu alayhi va sallamning oldilariga keldi masjidda. Aytdiki, "Ey Allohning rasuli, qornim och, to'ydiring meni," dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlarida hech narsa yo'qligidan sahobalarga qarab, "Bu kishini kim to'ydiradi bugun?" dedilar. Shunda bir odam darrov sakrab o'rnidan turdi. Sahobalarda shunday narsa bor edi. Shunday ijtimoiy ong shakllangan edi. Savob deydigan bo'lsa, birov olib qo'ymasin, birov bu narsalarni o'zlashtirib olmasin deb o'rnidan sakrab turardi. Bir odam o'rnidan turdi. Shoshilib qo'ydi aslida. Nimaga shoshildi? Chunki uyida nima borligini bilmas edi. "Men to'ydiraman, ey Allohning rasuli," dedi. Payg'ambar alayhissalom uni qo'liga topshirdilar-da, bular ketdi. Xutbani o'qigandan keyin borishdi. Borib, uyiga borganda ayolini chaqirdi. Chekaroqqa chaqirib, "Nima bor yeydigan?" dedi. "Hech narsa yo'q." Bir oz taom bor, bolalar yeydi," dedi ayol. Shunda sahoba aytdilarki, "Bolalarni sekin aldab uxlat," dedi. Bolalarni uxlatdi. "Keyin chirog'ini yoqib qo'y mehmonxonaga, ya'ni alohida joy qilinganda chirog'ini yoq. O'sha bolalarga atalgan taomni o'rtaga qo'y. Va mehmonim bor, shu mehmonga yediramiz." Ayol ishni qildi, bolalarni uxlatdi, ozgina taomni o'rtaga qo'ydi, chiroqni yoqib qo'ydi. Mehmonni chaqirib o'tkizib, haliga odam chiroqni ko'taraman, sal yorishtiraman deb ataylabdan chiroqni o'chirib qo'ydi. O'chirib qo'yib, qorong'u endi. Qorong'uda oling, oling qilib, o'sha ozgina taomni hammasini mehmonga yedirib yubordi. O'zi muhtoj, bolalari muhtoj, o'zi och. Qorong'i qilib qo'yib, xuddi yiyotganga o'xshab, haligi mehmonni oldida shunaqa qiliq qildi. Mehmonni qorni to'ydi. Ertalab bomdodga borishdi. Borganlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Bu kecha sizlarni qilgan ishinglarga Alloh subhanahu va taolo kuldi," dedilar. Ya'ni ajablar, ajib kulgi, ya'ni xursandlik kulgisi Allohning sifatlaridan bir sifat.
xursandligidan bandaga muhabbatining bandaning qilayotgan o'zi muhtoj bo'lib turib boshqa bandani o'ylayotganligidan Alloh taolo kuldi dedilar. Va ushbu oyatni nozil qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa va may yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Shunday zotlar borki, o'zlari muhtoj bo'lib turgan o'rinlarida birodarlarini, boshqalarini isor qilishadi, ustun ko'rishadi. Boshqalarining ehtiyojlarini qondirishda o'zlarini esdan chiqarib qo'yishadi. Oysha onamiz radhiyallohu anha dushanba kuni roza tutgan ekanlar. Ro'zalariga asr bo'lib qoldi, iftorlikka tayyorgarlik qilish kerak. Shu payt yeydigan hech narsa yo'q. Bir joydan bir qancha hadiya kelib qoldi, ihson. Hadiya bir qancha, go'sh, bir har narsalar. Shunda o'zlarining xizmatchilarini chaqirdilarida, tezda falonchiga olib bor, pistonchiga olib bor, falonchining bolasi bor, pistonchi emiziklik, unga ber, bunga ber. Kelgan ihsonni iftorga qadar tarqatib yubordilar. Iftor bo'ldi. Iftorga bo'lgandan keyin xizmatchiga chaqirdilar. Nima bor yegani iftorga? Nima bor dedilar. Xizmatchi aytdi, hech narsa yo'q. Ha, bugun bo'lmasa suv bilan ochar ekanmiz. Xizmatkor hayron bo'ldi. Ey ona, iftorlikka bir oz go'sh, bir oz non olib qo'ysak bo'lardi haliginda. Ro'za edingiz deganda Oysha onamiz aytdilarki, esimga solganingdayda olib qo'yardik. Esim o'zim esimda yo'q ekan mendan, ro'zaligim esimda yo'q. Qo'llariga mablag' tushsa, qo'llariga boshqalarning ehtiyojini qoplaydigan bir narsa tushsa, o'zini esdan chiqarib qo'yadigan saviyaga ko'tarilgan sahobalar. Ro'zador odam qorni och inson. Vallohu alam saharlikni ham suv bilan yopganlar. Iftorga yaqin kelgan bir qancha mol dunyoni tarqatib yoribdilar. Iftorliklariga yarim burda non olib qo'ymayaptilar. Olib qo'ymadik non desa, esimga solmaysanmi deyaptilar. Esdan chiqib o'zlarini esdan chiqarib qo'yibdilar. Va yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mana shu oyat shularning sifatlarini zikr qilyapti. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar. Muhojirlar Madinaga kelgan paytlarida ansorlarning uylariga joylashgan. Va ansorlar boy yerlik aholi, safardan muhojiratdan kelgan odamlarning hech narsasi yo'q. Ularga uylarining yarmini berib, tijoratlarining yarmini berib, nonlarining yarmini berib, ularni boqib sharoit qilib berib turishdi. Shunda muhojirlarning tashvishini qarang. Muhojirlar kelib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga kirib, "Ey Allohning rasuli, biz muhojirlarmiz. Bilasiz. Bu joyda ansorlarning uylarida turibmiz. Uni ham bilasiz. U muhojir biz ansorlarning nonini yiyapmiz, uyida turibmiz. Ularning og'irliklarini umuman yengil qilmay, balki ularningga hamma og'irligimizni tashab oldik." Qiyomat kunidagi jannatdagi eng katta maqomlarning hammasini bular olib qo'yibdi-ku, biz nima qilaylik deyishdi. Tushunchani qarang. Saviyaning qarang yuqoriligini. Qiyomat kunidagi ajrdan mahrum bo'lib qolishlikning tashvishida yurishibdi. Bu tashvishni aritish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelishibdi. Ajrga mushtoqlik betobligiga davo izlab asl tabib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga kelishibdi. Shunda nima dedilar? Sizlarga qilinayotgan yaxshiliklarga evaz sifatida ularni duo qilinglar dedilar. Va ularni
yaxshiliklarini hech qachon esdan chiqarmanglar dedilar. Shunda o'sha ajrga sizlar ham ega bo'lasizlar dedilar. Mana Alloh yo'lidagi do'st bo'lishlikning samaralari. Mana Alloh yo'lida siz bilan do'st bo'laman deyish bilan emas, qilayotgan amalingiz bilan o'zingizni haqiqiy fidokor sodiq ekanligingizni isbotlash bilan siz Alloh yo'lida do'st bo'la olasiz. Yana Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu Madinaga kelgan paytlarida Sa'd ibn Rabi' radhiyallohu anhu bilan Alloh uchun do'st bo'ldilar. Sen bilan Alloh yo'lida do'st bo'laman dedilar. Bularning do'stligi Abdurrahmon ibn Auf Makka'dan kelganlarida hech narsalari yo'q edi. Rabi'ning Sa'd ibn Rabi'ning katta hovlisi bor, ikkita xotini bor, bir qancha tijorat moli dunyosi bor. Abdurrahmonni oldiga o'tkazib aytdiki, ikki xotinimdan bittasini taloq qilib beraman, nikohlan dedi. Uyimning yarmi seniki dedi. Moli dunyoyim bu, buning yarmini ol dedi. Abdurrahmon ibn Auf aytdilarki, xotining o'zingga buyursin. Moli davlating menga kerak emas. Menga bozorni ko'rsat, men tijorat qilaman dedilar. Bozorga olib bordi, qurut, qatiq, suzma, shunga o'xshagan narsalarni sotishni boshlab Abdurrahmon ibn Auf bo'ldilar. Vafot topganlarida qoldirgan meroslarini bo'lgan odamlar qora terga botib ketdi. Shunaqa ko'p mol davlatga erishdilar. Birovning qo'liga qaramasdan Allohning fazliga intilib. Sa'd ibn Rabi'ning qilgan ishini qarang. Har narsamni senga fido qilaman dedilar. Alloh uchun do'st bo'lgan odamning sifati bu. Bular tilda emas, hayotda ko'rsatayotgan odamlar. Bular ertak emas, eslatib qo'yay. Bo'lgan hodisalar, sahih rivoyatlar bilan kelayotgan hodisalar, xabarlar. Oddiy mol dunyo imtihonidan o'tish ba'zan aksarimizning qo'limizdan kelar. Keladi inshaalloh. Bu ish dunyo qo'lni kiri, bu bilan Alloh uchun do'st bo'lib juda katta maqomlarni sotib olishlikka ishlar bu. Lekin shunday imtihonlar borki, o'zingiz muhtoj bo'lib halokat ro'barosida turganingizda birodaringizni Alloh uchun do'st bo'lgan birodaringizni o'zingizdan ustun qo'ya oladigan maqomga erishish ko'pchilikning imtihonida mushkulot tug'diradi. Ko'pchilik o'tolmaydi bundan. Sahobalarda bunga o'xshagan hodisalardan ba'zilari bor misol. Juda ko'p misollar bor, bir misolni keltiramiz. Yarmuk g'azovati. Yarmukda musulmonlar jang tugagandan so'ng Huzayfatul Adaviy radhiyallohu anhu jang maydonida yarador yotgan odamlarga ilk tibbiy yordam sifatida borib yordam berishga urindilar. Qo'llarida suv. Ma'rakada jangda eng odam qattiq qaynoq jangdan chiqqandan keyin o'ta qattiq chanqaydi. Va ayniqsa yarador bo'lib turgan yarador bo'lganda ham o'lim yaradori bo'lib turgan odamning muhtojlik vaziyati suv bo'ladi. Shuning uchun o'layotgan odamga suv tomiz deydi. O'layotgan odamning jon topshirayotgan odamning chanqog'i butun daryolar suvini ichib olsam qonmasam kerak degan darajada bo'ladi. Huzayfatul Adaviy radhiyallohu anhu qidirib yurdilarda qarasalar amakilari yotibdi. Jarohatlangan. O'zlarini amakilar. Suni olib keldilar, jarohatlik. Oh, deb inqillab yotibdi. Endi suv bermoqchi edilar. U kishi nariroqda bir oh degan ovozni eshitib qoldi. Yarador. Huzayfatul Adaviy emas, yarador amakilari. Nariroqda bir kishining oh deyotganini eshitib qoldi. Lavlaridagi suvni qaytardilar-da unga olib bor dedilar.
ana bunga obod dedilar. Huzayfa suvni amakilari ishora qilgan yaradorning oldiga obordi. U alamda chinqirib inqilab yotardi. U ham suvga muhtoj. Huzayfa borib endi suv beraman desa, u Hishom ibn As ekan. Asni o'g'li Hishom. Suvni u ham labiga tegizaman deganda narroqda yana bir kishining oh degan ovozi eshitildi. Hishom aytdilarki, lablaridagi suvni qaytarib unga obor dedilar. Unga obor tezroq dedilar. Huzayfa borib haligi odamning oldiga borsalar, u suvni ichmasdan vafot topdi. Shahid bo'ldi. Tezda qaytib kelib Hishomning oldiga kelib suvni beraman desalar, Hishom vafot topdi. Qaytib amakilarining oldiga borgandilar, amaki allaqachon vafot topgan. Dunyodan o'tar vaqt. Suvdan boshqa muhtojlik yo'q. Suvga muhtojlik o'lim talvasasidagi, o'lim g'arg'arasidagi holatda muhtojlar. Lekin birodarlarni o'ylayaptilar. Birodarimga unga obor deyaptilar. Oboryapti, unisi unga obor deyapti. Oboryaptilar, u vafot topyapti. Qaytib kelsalar, o'rtadagi vafot topgan, qaytib kelsalar, bu ham vafot topgan. Ha. Jannatning eng to'rida payg'ambarlar, shahidlar havas qiladigan maqomda o'tiradigan Alloh yo'lidagi do'stlar mana shu imtihonlarni dunyoda boshlaridan o'tkazishlari kerak. Bu imtihonlarda a'lo bahodan o'tishlari kerak. Quruq men sizni Xudo uchun yaxshi ko'raman deb boshingizga bir musibat tushganda tum taraqay qochib ketadiganlar, u quruq bu lafz bilan jannatdagi bu maqomga erisha olmaymiz. Sahobalar hayotida shunday voqealar bo'lardi. Bir bemor baliq yegisi keldi. Sahobalardan Madinaning sokinlaridan. U bemorga baliq topib kelishdi. Bemor bir qancha vaqt bemor bo'lgan, shu ehtiyoji baliq. Baliqni pishirib olib kelib bemorning oldiga qo'yishdi. Bemor baliqni rosa orzu qilgan. Qancha qiyinchilik bilan topib olib kelingan. Pishirilgan baliqni endi yemoqchi bo'lganda birdan to'xtadi-da, "Meni qo'shnim dedi, mendan ko'ra bu baliqqa muhtoj dedi. Unga olib chiqinglar dedi. Majbur bo'lishdi, bemorning farzandlari qo'shniga olib chiqib berishdi baliqni. Qo'shni ham baliqni olib, mendan ko'ra narga qo'shni muhtojroq deb unga berdi. Baliq 8 ta xonadonni aylanib, yana birinchi bemorning uyiga kirib keldi. Mana qanday shakllantirgan edilar. Mana qanday sahobalarni oralarida muhabbatni jamlagandilar. Qani bu muhit? Qani bu holat bugun? Yo'qmi? Bor. Yo'q deyishga hayo qilamiz. Hayotimizni o'zida ko'rgan hodisalarimizdan o'sha sahobalarning sifatlari bilan sifatlangan bugungi kunning rijollari ham borligini bilamiz. Oxirgi burda nonini berib o'zi och o'tirgan insonlarni bilamiz. Ramazon Buti rahimahulloh hukumat tomonidan necha martalab sovg'a salom berilsa, hammasini inkor qilganlar, rad qilganlar. Yaxshi bir uy berilganda uylarini sotib, hamma pulini Falastinga saflab olganlar. Falastindagi och, yalang'och, yetim, yesir musulmon insonlarga. Dahriy tuzum Buxoroda bir ahli ilmning uyiga o'zining NKVD'sini jo'natgan paytida
ilm talabidagi ahli ilmni olib oborib o'sha troyka bilan birga otib yo'q qilishlik uchun harakat qilishayotgan paytida eshigining tambasini ahli ilmning akasi ochadi. Buxoroda bo'lgan hodisa 100 yil bo'lmadi shu hodisaga. Akasi ochadi. Qarasa NKVD'nin odamlari, shapkaliklar. Falonchining xonadonim shu, ha shu xonadon. Falonchi shu yerdami? Ha shu yerda. Chaqiring, o'sha menman. Aka ilm talabidagi ukasini din uchun, islom uchun, musulmonlar uchun xizmat qilib qolsin deb o'zini fido qilib NKVD'ni qo'liga topshirib oladi. Borib o'tirib ketadi. Bu hodisani gapirib berayotgan odam tibbiyot fanlari bo'yicha, tibbiyot masalasi bo'yicha tirik odamlardan hozir bor yo'qligini bilmayman. Biz birodarimiz aytib bergan. O'zining dadasini amakisi shunday qilib saqlab qolgan, o'zini fido qilganligini aytgan va uning o'sha Qur'on ilmlari, ilm shariatning davomchilaridan bir ko'prik sifatida ekanligini ko'rsatishgan. Haytham ibn Jamil rahimahulloh aytadilar. Fuzayl ibn Marzuq rahimahulloh hidoyatda, taqvo va fazilatda juda katta zot edilar o'zlarining davrlarida. U kishi Hasad ibn al-Huyayning oldiga keldilarda aytdilarki, "Menda hech narsam yo'q. Hech narsam yo'q, bir narsa ber menga" dedi. Shunda Hasan o'rnidan turdida 6 dirham puli bor ekan. 6 dirham qancha bo'ladi? 200 dirhamingiz nisob. 200 dirhamingiz 2000 dollar bo'lsa, shuni bo'lasizda, 6 ga bo'lsangiz nechi pul chiqadi? Arzimagan pul. Ma 6 dirham. Hasanning uyida 6 dirhamdan boshqa hech narsa yo'q edi o'zi. Alloh uchun do'sti kelib bundan yordam so'rayapti. 6 dirhamni olib chiqib oldiga qo'ydi, "Men ol, ishlataver" dedi. Shunda Fudayl ibn Marzuq aytadilarki, "Seni 6 dirham puling bor xolosligini bilaman, boshqa puling yo'q seni. Men hammasini ola olmayman. Ol senga 3 dirhami, menga 3 dirhami" dedilar. Masruq salaf ulamolarimizdan og'ir qarzga botib qoldi. Alloh uchun do'st bo'lgan birodari bor edi. Haysama rahimahulloh. Haysamaning ham boshqa bir odamda juda katta qarzi bor edi. Masruq o'zining juda katta qarzi bo'la turib, Haysamaning qarzini bildirmasdan boshqa yo'llardan borib to'lab qo'ydi. Ilk pul topgan kuni Haysamaning qarzini berib qo'ydi. Va o'zi pul topib, o'zining qarzini bergani haqdorning oldiga borib pulni beraman desa, haqdor aytdiki, "Yo'q, sen qarzing to'langan." "E, kim to'lagan?" "Haysama to'lab ketdi-ku." Birodarining qarzini unga bildirmasdan to'lab qo'yib, "Men yaxshi ish qildim" deb borsalar, bu kishining qarzini allaqachon Haysama to'lab qo'ygan ekan. Mana biz Alloh uchun muhabbatlashishlikning ahamiyat kasb qilishini, o'ta muhim mavzulardan ekanligini idrok qilishimiz. Bu mavzuda shuning uchun suhbat uyushtirishimizni to'g'ri tushunishimiz kerak. Iymon muhabbatga asoslanadi. Muhabbat o'zaro muhabbatlashishga asoslanadi. Yakka tarafning muhabbati bilan u muhabbat deyilmaydi. O'zaro muhabbatlashish ma'lum bir shartlarni o'rtaga qo'yadi. Bu shartlarning eng ozi mablag'ini bir-biri uchun bemalol ishlata oladigan maqomga kelish kerak. Eng yuqori darajasi bir-biri uchun fido bo'la olish kerak.
Sahobalarning bu rivoyatlarini eshitgan ba'zi odamlar sahobalardan Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning oldilariga kelib, "Ya Abu Hurayra, inni uridu an uakhiyata fillah" dedi. "Ey Abu Hurayra, Alloh yo'lida siz bilan birodar bo'lmoqchiman" dedi. Chunki maqom baland. O'sha maqomlarga erishishlikni orzu qilyaptilar. Shunda Abu Hurayra aytdilarki, "Atadri ma haqqul ikho?" Birodarchilikning shartlari, haqlari bor, bilasanmi dedilar. Deganda, "O'rgating" dedi. "Ta'lim bering, nima u?" dedi. Deganda Abu Hurayra aytdilarki, "Alloh yo'lida sen bilan do'st bo'ladigan bo'lsan, sening karmoning, sening cho'ntaging meniki bo'lib qoladi" dedilar. "Cho'ntagingdagi narsani men ishlataveraman, sen xuddi o'zing ishlatgandek bo'lishing kerak" dedilar. Bu eng past maqom dedilar. Shunga kuching yetadimi? Tayyormisan shu haqqa deganda haligi odam o'ylanib qoldi. "Yo, tayyormas ekanman" dedi. "Unda bor" dedilar. "Tayyor bo'lganingda kelasan, keyin Alloh yo'liga do'st bo'lamiz" dedilar. Ha, Alloh yo'liga do'st bo'lish fidokorlik talab qiladi. Quruq lafz, quruq gap emas, fidokorlik. Bu fidokorlik nimanidir evaziga emas, Alloh uchun bo'ladi. Ajrni, mukofotni Allohdan umid qilib qilinadi. Alloh yo'lidagi do'stlar buning mazasini, lazzatini shunday ta'riflashardi. Men derdi ba'zi salaflar, "Birodarimga taom bersam, uning taom yeyishini ko'rib men to'yardim. Uning taom yeyishdagi lazzatni men ta'mimda tuyardim" derdilar. Mana shu saviyaga, mana shu martabaga erishgan edi. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilsin. Iymon yo'lida, Alloh yo'lida muhabbatlashadigan do'stlarni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. Bu do'stlar nodir bo'ladi. Agar bo'lsa, butun dunyoga badal bo'ladi. Ana shunday do'stlarga ega bo'lsangiz, dunyoda yo'qotgan narsalaringizga achinmang. Alloh subhanahu va taoloning yo'lida, Alloh rozi bo'ladigan yo'lda do'st bo'ladigan do'stlarni Haq subhanahu va taolo barchalarimizga nasib qilsin. Inshaalloh. Xo'p. Suhbatimiz 1,5 soat bo'pti. Savollarimizga o'tamiz endi inshaalloh. Qattan javob beraylik. Jonli efirdanmi yoki Telegramdanmi? Bizga savollarni tashlab turadigan birodarlarimiz bo'lsa yaxshi bo'lardi. Chunki jonli muloqotga kirsak, o'qilmay qolyapti tagidagini. Xo'p, Elshodbek Muhammad birodarim, tashab turing. Meni anaqamga agar imkoniyatingiz bo'lsa, kompyuterda bo'lsangiz. Ya bu joydan beraylikmi? Xo'p, duo so'ragan ba'zi birodarlarimiz bor. Umidjon degan bir do'stimiz bor edilar. Bu kishi bir muhim ish bilan
ishni ro'barosida turibdilarkan ostonasida Alloh taolo bu kishini o'sha yaxshi manfaatli ishlarda insonlar uchun millatimiz, xalqimiz uchun manfaatli inson bo'lishlarini, foydalari tegadigan ishlarda xizmat qilishlarini Alloh taolo nasib qilsin. Yaxshi inson, yaxshi do'stlarimiz orqali tanimiz. Kelajakda shu insoniyat uchun manfaatli, foydali ishlarga Alloh taolo bu kishilarni o'zi muvaffaq qilsin, o'zi ko'makchi, yordamchi, vakil bo'lsin. Bu kishilarning oldini to'sishlikka urinadigan dushmanlardan Alloh taolo ularning yo'llarini o'zi tozalasin. Qalblariga muhabbat, iymon, shijoat, g'ayrat bersin. Do'stlarning ko'zida muhabbatli ko'rinadigan, dushmanlarning ko'zida haybatli ko'rinadigan shakl shamoil amal Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Boshqa duo so'raganlarni ham inshaalloh suhbatimizni balki oxirida duo qilarmiz. Xos bir duo uchun jamoatdan ham olib bering duo deyishgan edi. Bu bizni suhbatimizda eshitib turgan birodarlar ichida ham Allohga yaqin duosi ijobat insonlar bor. Inshaalloh umid qilamiz, duolarga omin denglar. Bu birodarlarimizni, haq yo'lga xizmat qilmoqchi bo'lib turgan birodarlarimizni Alloh taolo niyatlaridan afzalini bersin. Savollar bormi o'zi ko'rmayaptimi? Savol yo'q shekilli. Muhammad Rasul degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum va rahmat. Rahmatulloh demoqchi bo'lganlar kerak. Yaqinda bir video lavha tarqadi. Unda rus askarlari Suriyada o'sha yerlik bir kishini qurol kuvalda bilan oyoq qo'lini majag'lab o'ldirmoqda. Bu videoni ko'rib bizni qolgan musulmonlar ular uchun shaharlar, binolar bino qilayotgani ko'z oldimga keldi va aholimizga achinib ketdim. Shu masalaga xususan o'sha jinoyatchilarga munosabatingizni bildirsangiz, Alloh o'zi chiroyli mukofotlasin debdilar. Albatta, jinoyatchilar zulm qilayotganlarga munosabatimiz ochiq-oydin. Alloh taolo zolimlarni o'zi dunyoni o'zida yo jazosini bersin. Zulm qilayotganlarni oqibati yaxshi xayrlik bilan tugamaydi. Tavba qilmasa ularni Xudoy taolo juda qattiq ushlash bilan ushlaydi. Bu masalaning bir jihati. Hech qachon zulmga ko'makdosh bo'lmaymiz. Jim turishimiz ham zulmga ko'makdosh bo'lmaydi bizni. Lekin masalaning ikkinchi tarafi bor. Bugungi kunda axborot urushi maydondagi urushdan ko'ra xatarli bo'lib bormoqda. Maydondagi urush qurol-yaroq oladi, bir-birini otadi, sotadi, ketadi bo'ldi. Lekin axborot urushlarida juda ko'p insonlarning hissiyotlarini o'ynab,
o'sha hissiyotlardan yangi jinoyatchi nafrat qurollari yasashmoqda. Bu psixologiya buni. Buni psixologik fanlar sifatida o'tiladi. Yevropalarda buni ustida bir qancha ilmiy tajribalar o'tkazishadi. Buni zehn kontroli degan alohida bugungi kunda ilmiy fan bor. Fan zehn kontroli. Qanday qilib odamlarning zehnini nazorat qilish mumkin? Buni biologik fiziologik ta'sir orqali ham bor. Shunga o'xshagan narsalarni amalga oshirish bor. Bu taxminan 20 yil, 30 yil oldin hattoki bu ishlarni qilganlar bor. Turkiyaning hukumatida Rafoq partiyasining ro'barosida Hasan Mazarchi degan bir odam bo'lgan. Hasan Mazarchi. Shunda YouTube'ga kirasizda turkcha yozing. Hasan Mazarchi tarixini o'rganing. Juddi katta orator bo'lgan. Parlament, o'sha Turkiya parlamentida Rajab Tayyip Erdo'g'ondan ancha baland bo'lgan buni reytingi o'z davrida. Bu odamni bir oy olib kirishdi ichkariga. Nima sabab bilan bir olib kirishdi va bunga nisbatan o'sha zehn kontroli operatsiyasini o'tkazishgan. Bu odam bugungi kunda tirik, Amerikada yashayapti. O'sha bir oy qancha muddat ichkarida o'tirib chiqqandan keyin Hasan Mazarchi o'ldi. Alloh rahmat qilsin, uni biz ko'mdik. Endi men Iso man qaytib keldim deb o'zini Iso deb nomlab, hozir xushxabar degan kitob yozib, atrofiga men Iso man deb odam to'plab da'vat qilib yuribdi. 20 yildan beri, 20-25 yil bo'ldi shu odamni shu ahvolga tushganiga. Zihin kontroli nima qilishgan uni? Uni Turkiyada o'sha siyosatchilarning o'zaro yozishmalari, telefon gaplashishlarini eshitishganda Hasan Mazorchining ustida ishlangan operatsiyalarni tan olgan siyosatchilar bor. Ya'ni bittasiga telefon qilyapti. Aytyaptiki, "Eng katta qurol nima bilasanmi?" deyapti. Esa ikkinchi tomon odamni o'ldirib yuborishmi, yo'q qilib yuborishmi deyapti. Esa yo'q, yo'q qilib yuborish emas. Bu Hasan Mazorchiga o'xshab Iso Muso qilib qo'yishlik. Shunaqa qurol bor bizda deyapti. Ya'ni buni ustida ishlaydigan operatsiyalar bor. Men nima buni aytayapman? Shu axborot xuruchlari, axboriy axborot urushlarining ichida bir odamni oyog'ini kuvalda bilan urib, majag'lab o'ldirishligini roligini olishadida, bu rolikdan xohlasa ruslarni, xohlasa inglizlarni, xohlasa o'zbeklarni, xohlasa qirg'izlarni qora otli qilib tarqata olishadi. Har qanday qalbida mehri bor, iymoni bor odam, har qanday inson bunaqangi vaziyatlarni ko'rganda nafratga o'tiradi. Ana o'sha nafrat kerak ba'zilarga. Unga qarshimiz, munosabatimiz shu, lekin uni ko'rib siz o'zingizcha bir qaror qilib, nafrat bilan qandaydir qarorlarga urinib, men borishim kerak falon joyga, pistonchini undoq qilishim kerak deb o'sha bilan xulosa yasashlikni shariat qaytaradi. Chunki u inja akum fasiqum binaba'in fatabayyanu oyatiga solib ko'rish kerak uni. Kelgan xabar ko'rib turibsiz, ko'zingizda turibdi to'g'ri. Lekin u xabar haq xabarmi? To'g'ri xabarmi u? Uni taftish qila olasizmi? Ko'rdim-ku, ishondim-ku, bo'ldi-ku, masdan. Besunnatlardan Kamoliddin yo'ldosh degani bor. Faqat musulmonlarni yomonlash uchun shunaqangi provokativ informatsiyalarni tarqatadi. Bir kun tarqatyapti ahli sunna askarlari mana bitta ateistni uryapti deb kimmidirda uryapti deb bitta rolikni qo'yib qo'yibdi. Turklarda tarqagan rolik. Turklarni Turk AKP partiyasini askarlari oddiy fuqaroni uryapti tarqatishgan ular. Bu bunaqada tarqatyapti. U rolikni oxirini qidirib ko'rsak, bu qaysidir Bangladeshda, qaysidir boshqa millat vakillarining o'rtasidagi ko'cha janglaridan bittasini rolik qilib olishgan, ovozini yo'qotib qo'yib, xohlasa turk, xohlasa rus, xohlasa o'zbek, xohlasa qirg'iz deb tarqatishyapti.
aldanmaslik kerak. Suriya masalalarida Ramazon Butir rahimahullohni yomon otli qilishlik uchun shiyalar bilan tushgan rasmini tarqatib, mana ko'rdinglarmi bu shiyalarga moyil odam qilib gapirdi shu bir ikkita quruqlar. Shu ularning dalillari shu oddiy rasmni ko'rsatib, mana bu shiya. Yusuf Qaradoviy rahimahullohni yahudiylar bilan ko'rishgan bir konferensiyasidagi rasmini ko'rsatib, mana bu ko'rdinglarmi yahudiylar bilan birga. Dalil bo'lmaydi bular. Yahudiylar bilan birga bir konferensiyada o'tursa yahudiy bo'lib qolmaydi u. Shiyalar bilan bir konferensiyada o'tursa nima konferensiya u? Qanaqa lajna u? Qanaqa ijtimo? Uni surishtirmasdan turib nimaga uni shiyalarga moyil deya olasiz? Muhammad Rasul birodarimizga nisbatan ta'na yo'q. Suhbatimiz bu savol yaxshi beryapsiz. O'sha sizni hissiy tuyg'ularingizni o'ynayotganlar bor. Duo qilamiz, Alloh taolo zolimlarni o'zi kifoya qilsin ularga, mazlumlarga yordam bersin, bunga muammo yo'q. Lekin hissiy tuyg'ularingizni o'ynab, sizni qo'lingizga bir qurolni berib, o'zingizni musulmon birodarlaringizga qarshi urushtirib qo'yishlik rejalariga tushib qolmang. Masalaning ikkinchi tarafi bu. Unga munosabatni bildiraveramiz. Bu to'g'ri ish. Zulm har bir joyda zulm. Zulm hech joyda oqlanmaydi. Lekin bundan xulosa qilib ichim yonib ketyapti. Rossiyadagi binolarni undoq qildi, mundoq qildi. Qandaydir qarorlar qabul qilishlikda shoshilmaslik kerak. Abdulloh degan birodarimiz savol beryaptilar. Bir talibi ilm bilan tortishsa, Alloh rasuliga qaytarishsa, masala yechiladimi? Chunki ikkisini ham o'zini imomi bor bo'lib, shundan tortishib kelib chiqmayaptimi? Tortishish kelib chiqmayaptimi? Meni bir qo'shnim bor. Ko'k choy ichadimi, qora choy ichadimi degan savolni o'zi bo'ldi Abdulloh. Shu troll sahifalariga javob bermaslik ma'qulmi deyman-da. Xo'p, yuqoriroqda boshqacharoq savol bergan ekanlar. Abror aka, Qur'onda kelgan nima masalada tortishsanglar, Alloh va rasuliga qaytaringlar degan oyat haqida kengroq tushuntirib bering. Bu oyatni tushuntirganmiz. Telegram kanalimizda bor. Ati'ulloh va ati'ur rasul va ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allohi var rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khayru va ahsanu ta'wila. Bu oyat ulil amr ga itoat qilish, Alloh va rasuliga itoat qilgandan keyin kelyapti. Mayli qisqacha tushuntiray. Bu malol olmaslik kerak to'ppa to'g'ri. Balki siz bilmayotgandirsiz. Keyingi savollaringizdagi chalkashlik shundan chiqayotgandir. Men sizga sabr bilan tushuntiraman. Bu iltimos sizga oxirgi tushuntirish bo'lsin. Siz tushunadigan tilda gapiraman inshaalloh. Bu oyati karima itoatning vojubiyatiga dalolat qiladi. Ba'zi ulamolar bu oyatda mazhabga itoat, mazhabga ergashlikning vojibligiga ham shu dalolat qiladi deyishgan. Alloh taolo aytayapti: "Ey iymon keltirganlar, ati'ulloha, Allohga itoat qilinglar." Birinchi oyat. Birinchi buyruq. Allohga qanday itoat qilamiz? Bu savolning yechimi uchun Imom Shofiyining mujtahidning shartlarini sanagan maqolasini o'qishimiz kerak.
Allohga qanday itoat qilamiz desak, Allohga iymon keltirishimiz kerak. Barcha sifatlariga iymon keltirishimiz kerak. Qur'oni Karimning barcha oyatlarini haq ekanligiga iymon keltirishimiz kerak. Qur'oni Karimning buyruqlarini bizga ko'rsatgan rasulga itoat qilishimiz kerak. Atiyulloha va atiyur rasul deyapti Alloh taolo. Rasulga ham itoat qilamiz. Qur'oni Karimning oyatlarida 500 dan oshiq atrofida ahkom oyatlari bor, hukm oyatlari. O'zi 6000 dan oshiq oyat. 6346 ta shunaqa oyat bor. Hop. Hop, qolgan oyatlar, mutashobih oyatlar bor. Tarixni bizga zikr qilgan oyatlar bor. Bularni ajrata bilishimiz kerak. Ya'ni Allohga va uning rasuliga itoat qilishlikdagi asl manba nima? Qur'oni Karim. Rasulga itoat qilishdagi asl manba nima? Qur'ondan keyin hadisi sharif. Shuni o'zida bu oyati karimalar bu oyati karima shunga dalolat qilyapti. Allohga va uning rasuliga itoat qilinglar deyapti. Bu buyruq hammaga bir marom har kim o'zi xohlaganidek Alloh va uning rasuliga ergashib ketaverish kerakmi degan savolni o'rtaga chiqaradi. Mana bu Abdulloh birodarimiz shunga javob berdi, savol beryaptilar. Shunga olib kelyaptilar. Bunga muttafaqun alay. Ahli sunna va jamoaning barcha ulamolari bir ovozdan hamma bu ishni qila olmaydi deyishadi. Alloh va uning rasuliga itoat qilishlik har kimning o'zini muhkam oyatlarda xususan muhkam oyatlarga amal qilib ketaveramanman deganda bu oyatlarni hadislarni o'zidan o'zi tushunib keta olmaydi. Hammaning qobiliyati yo'q unga. Agar hammaning qobiliyati bo'lganda edi, Alloh taolo boshqa bir oyatda fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun demasdi. Ahli zikrdan so'ranglar agar bilmasanglar demasdi. Ahli zikrdan so'rashimiz kerak. Demak, ahli zikr bor. Oramizda bizning ergashishimiz kerak bo'lgan ahli zikrlar, mujtahidlar bor. O'sha mujtahidlarni ummat ijmosi bilan tan olib, o'rtaga mazhab sifatida shakllantirgan mazhab bor. To'rtta mazhabimiz bor. Bu mazhab ulamolari oyat va hadislarga qanday ergashish kerakligi to'g'risida mutlaq ummatga javob bera oladigan ilmiy madrasani shakllantirib ketishgan. Bor u madrasa. Tan olmaydiganlarni biz tan olmaymiz. Bu madrasa yo'q deganlarga biz uchun ular yo'q. O'sha ma'qulroq, chunki madrasamiz bor-da chunki bizni. Va ulil amr minkum. O'zingizlardan bo'lgan ulul amrlarga itoat qilinglar. Ulul amrni tafsirida ikki xil tafsir qilishgan. Ba'zi ulamolar amirlar deganda o'sha musulmonlarning ishboshilariga itoat qilish kerakni aytishgan bu oyatdan hadislari bor, buni dalolatlari bor, shu ma'noga ko'taradi bu. Ikkinchi bir ma'nosi ulamolar degan. Ibn Abbosdan, Mujohiddan qilingan rivoyat bor. Ulul amrdan murod ulamolar. Chunki Ibn Abbos bu oyatni boshqa bir oyat bilan tafsir qilganlar. Bu oyatda boshqa bir oyatda Alloh taolo marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Walau radduhu ilar rasuli, walau radduhu ilallohi var rasuli. Walau radduhu ilar rasuli va ulil va ila ulil amri minkum. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu oyat keladi. Bu oyat bir xabar sizga yetib kelsa deydi Alloh taolo. Xabar muhim, musulmonlarning ishlarida muhim xabar sizga yetib kelsa, uni tarqatishlikka shoshilmaslikka buyuradi. Shuni tarqatmasalar edi. Shu xabarni aslini surishtirishlik uchun rasuliga olib kelsalar edi. Yoki ulul amrga olib kelsalar edi la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. O'sha olib kelgan odamlarga uning aslini ilmini o'rganib
istinbot qilib qilib berishardi. Bu asli bu mavzuda, bu asli mana bu mavzuda deyishardi. O'sha ulul amr bu joyda ham kelyapti, yuqorida ham kelyapti deganlar Ibn Abbos. Demak, ikkalasidan murod ilm ahllari deganlar. Mana oyat ulul amrdan murod ilm ahllari. Va in tanaza'tum siz urg'u bermoqchi bo'lgan joy. Agar nazaaga kelsanglar, tortishib qolsanglar, bu mavzuda tortishib qoldinglar. Nima qilasizlar? Alloh va rasuliga qaytarasizlar. Hammami? Mana shu savolda eng nozik joy bor. Abdulloh birodarim. Eng nozik joy bor. Sizni aldayotgan odamlarga ishonmang. Sanam o'shavor mana oyatni Qur'onni och, jihod oyatlari turibdi. O'qi, qo'lingga qurol ol, ketdik deyotganlarga aldanmang. Noto'g'ri gapirishyapti ular. Va in tanaza'tum fi shay'in biror narsada tanazu' bo'lsa, Alloh va rasuliga qaytaringlar agar mu'min bo'lsanglar. Bu eng yaxshi yaxshi ish va yaxshi ta'vil deydi Alloh taolo. Bu ilm ahllarining ishi. Imom Shofiy aytadilar, shu Alloh va rasuliga qaytara olishlik uchun nechta shart topilishligini sanaganlar. Birinchi o'rinda Qur'oni Karimni yod bilishingiz kerak. Qur'oni Karimning 14 xil qiroati bor. 14 xil rivoyati bor bizga yetib kelgan. 10tasi mashhur mutawatir oyatlar. Bularni yaxshi anglashingiz kerak. Muhkam mutashobihni ajratishingiz kerak. Qaysi oyat muhkam? Qaysi oyat mutashobih? Om va xosni bilishingiz kerak. Qaysi oyat umumiy ma'noda kelyapti? Qaysi oyat xoslab kelyapti? Misol uchun وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ oyatida وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا bor. Man bilan ma bor. O'sha joydagi man kalimasi xosmi, ommi degan savolga javob bera olishingiz kerak. Ya'ni om xos ilmini o'zida. Bu bitta ilm. Man kalimasi xosmi, ommi o'sha joyda? Xos bir kishiga aytilyaptimi, umumiy ma'noda aytilyaptimi? وَمَنْ لَمْ deganda kimki deganda Alloh taolo Bima anzalallohda bimadan murod kim, nima u? Xosmi, ommi? Hech kim xos demaydi, om deydi. Om 3 tur bo'ladi. Qaysi turga kiradi bu? Mana bu ilmni bilish kerak. Bu xos ommi o'zini aytyapmiz. Imom Shofiy aytadilarki, mutlaq muqayyatni ham ajrata olish kerak. Mutlaq zikr qilinayotgan oyatlar mutlaqlikka joriy bo'ladimi? Alloh va rasuliga qaytarishimiz kerak deyapsiz-ku, Abdulloh birodarim. Ba'zi narsalarda aqlingiz yetib qolar, Alloh va rasuliga qaytaraveraman deganda, lekin hammasida aqlingiz yetmay qoladi. Unda nima qilamiz? Arab grammatikasini yaxshi bilish kerak deydi. Alloh va rasuliga qaytarib, o'tdan hukm olishlik uchun. Imom Shofiyning gaplari. Hatto she'rni bilish kerak, she'r. Arab she'riyatini bilish kerak. Sababi nuzulni bilish kerak. Nima uchun nozil bo'ldi bu oyat? Sababi nuzulni o'zi bitta fan. U ham bitta katta madrasa. Uni ham o'zlashtirib chiqish kerak. Bu Qur'onni o'ziga aytilayotgan gaplar. Fasohatni bilish kerak. Balog'atni bilish kerak. Makkada qaysi oyatlar nozil bo'lgan? Uni aniq bilish kerak. Madinada qaysi oyatlar nozil bo'lgan? Uni aniq bilish kerak. Qaysi oyat nasx qiluvchi oyat? Qaysi oyat mansux? Uni ham bilish kerak. Hammasiga misol keltiraman desam vaqtni ko'p oladi. Men bitta sababi nuzulga misol keltiray. Oldin aytganman, o'rni kelganda zehnga yaxshi o'rnashish, ilm bo'lishi uchun takrorda foyda bor. Alloh taolo Duha surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va duha va layli iza saja ma wadda'aka rabbuka va ma qala. Duhoga qasam, choshgohga qasam. Tunning o'ta qorong'ilik bo'lgan vaqtiga qasam. Ki seni Robbing tark qilib tashlab qo'ygani yo'q. Uchta oyat. Bu uchta oyatni sababi nuzulini bilmasdan turib Abdulloh birodarim
orasidagi mantiqiy bog'lanishni topib bering. Sizni imtihon qilib, sizni qiyinchilikka solish ma'nosini so'ramayapman. Tafakkur qiling demoqchiman. Tafakkur qiling, fikrlab ko'ring, sababini uzunini bilmaysiz. Nima uchun bu oyat nozil bo'lganligi haqida ma'lumotingiz yo'q. Bu oradagi mantiqiy bog'lanish qani? Choshkokka qasam, qorong'u tunga qasam, Robbing seni tark qilgani yo'q. Qani bog'lanish? Fasohat, balog'at fanida bunday jumlalarni o'rtaga qo'yib, buning asl sababini keltirib bermasa, buni ilohiy kalom deyishlikka hech kim jur'at qila olmaydi. Qanaqasiga bir-biriga bog'lanmagan jumlalar bo'ladi. Mantiqan ziddiyat to'g'ri emas. Misol uchun deylik, men o'rnimdan och. Desam jumlalar bog'lanmayapti bir-biriga. Men bu ot o'rnimdan bu harakatni holatini ko'rsatadi. Och bu ham holat. Tushunolmaysiz mavzuni. Sababi nuzulni o'qimayapmiz, ko'rmayapmiz, bilmayapmiz. Qanaqasiga Alloh va Rasuliga qaytarasiz? Qana qilib? Bilmayapmiz masalan. Hozir biz biladigan odam yo'q, masalan deylik. Bu jumlani savolni berayotgan Abdulloh profildagi birodarimizning tipidagi toifasidagi odamlarning aksari shu. Alloh va Rasuliga qaytarishimiz kerak deyishadi-da, ilmiy asoslarda fundament yo'qligi uchun birovlarning siyosiy o'yinlariga tayyor o'yinchoq bo'lib qolishadi. O'zlari sezishmaydi. Qana qilib qaytarasiz? Va duha val layli iza saja ma wadda'aka robbuka va ma qala. Orada mantiqiy bog'lanish yo'q. Nima uchun? Sababi nuzulni bilmaganimiz uchun. Sababi nuzulni o'qisangiz, sababi nuzulda aytadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Iqro oyati nozil bo'lgandan keyin u zot bir oz titradilar. Uyga kelib, meni o'rab qo'yinglar dedilar. Qiynaldilar. Vaziyatdan tushunmadilar boshida. Ki vaziyatni bilganlaridan keyin vahiyning shavqi, vahiyning zavqida vahiyni kuta boshladilar. Qani yana vahiy kelsaydi deydigan bo'lib qoldilar. Qattiq titraganlarida Jibril alayhi salatu vasallam quchoqlab, mahkam quchoqlab qo'yib yuborgandilar. Bu bugungi kunning fani buni isbotlaydi. Odam istirobga tushgan paytida o'zingizni yaxshi ko'rgan odamingiz kelib yaxshi quchoqlasin, o'zingizga kelasiz, biroz o'zingizni tutasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vahiyning ishqida, vahiyning muhabbatida kuta boshladilar. Vahiy kelmay qo'ydi. Kelmaganda ham bir qancha muddat cho'zilib ketdi. Makka mushriklari vahiy haqidagi xabardan isyonga kelishib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni endi masxara qilishni boshlashdi. Ya buni xudosi tarqib qo'ydi-ku deb. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning holatlarini tasavvur qiling. Kechasi uxlamaydilar. Osmonga tikilib yotadilar. Qani vahiy kelarmikin deydilar. Kecha qorong'u tun bo'lib ketgunga qadar kutadilar. Kecha ulanib tong otib choshgohgacha ey Alloh vahiy kelarmikin deb o'tiradilar. Birdan bu oyatlar nozil bo'ldi. Va duha siz vahiylarni kutib qachon vahiy kelarkin deb choshgohga qadar ko'zingizni mijja qoqmasdan vahiy kutib turgan o'sha choshgohga qasam. Kechalari bilan vahiyni kutib qani menga vahiy yana qaytib kelarmikin deb kechalari bilan uxlamay chiqqan o'sha qorong'u tunlaringizga qasamki ma wadda'aka robbuka va ma qala. Sizni Robbingiz tark qilib tashlab qo'ygani yo'q. Sababi nuzulda ma'no chiqdi. Men butun boshli katta ilmning bitta darichasini ko'rsatyapman, Abdulloh birodarim. Kichkina darichani ko'rmasdan turib, qanday qilib Alloh va Rasuliga qaytara olaman deb da'vo qilamiz.
sizni aytmayman o'zimni. Qana qilib Alloh va Rasuliga qaytaraman men? Menga ishonavoringlar. Mening gapim Alloh va Rasulini aytgan gapi deya olmayman-ku men. Men nima qilishim kerak? Ulamoga ergashishim kerak. Mazhabga ergashishim kerak. Imom Shofiy rahimahulloh bu bilan to'xtamaganlar. Bir qancha bu Qur'onga tegishli ilmlarni sanab kelganlaridan keyin hadisda ham Qur'ondagi bilimlarni bilgandek hadislarni bilish kerak deganlar. Hadislarning qaysinisi muhkam, qaysinisi mutashobih, qaysinisi mutlaq, qaysinisi om, qaysinisi nasx qiladi, qaysinisi mansux. Ularni hammasini bilish kerak. Arab grammatikasini bilish kerak, balog'atni o'qish kerak. Nima sababdan aytilganini bilish kerak. Ana undan keyin agar shu saviyada bo'lsangiz, ummat bil ittifoq aytadiki, Alloh va Rasulining manbasidan foydalanavur deydi. Sizga Abdulloh Abdulloh birodarim. Qur'oni Karimni yod bilsangiz, yuqorida sanab o'tgan 15 ga yaqin ilmni, Qur'onga tegishli ilmlarni bilsangiz, hadislarni yo'q deganda shu 6 tasini yod bilishingiz kerak. Sizga rahmim kelib aytayapman, 6 tasini yod bilishingiz kerak. Sihoh, sittani yod bilishingiz kerak. Sihohlar bor, undan keyin ham bor. Kanzul Ummolda 35 mingga yaqin hadis bor. Hech bo'lmasa Kanzul Ummolni yod bilishingiz kerak. Lekin Muhammad Avvoma aytadilarki, Kanzul Ummolni yod bilgan odam ham hech narsasiz qolib ketadi. Yod bilgan odam ham. Chunki mazhab ulamolarining shakllantirgan shunday fiqhiy ijtihodlari borki, rivoyatlarda kelmagan narsalarni amalda qabul qilib keltirishgan. Misol uchun Imom Molikning nazlarida Madina ahlining amallari hujjat bo'ladi. Madinada o'sha sahobalarning ko'rgan tobi'iylarning amallari hujjat bo'ladi. Rivoyat yo'q, lekin sahobalarni ko'rgan tobi'iylar amal qilib yashashyapti. Rivoyat yo'q, hadis yo'q. O'sha amallari hujjat bo'ladi. Nimaga? Ular sahobalardan ko'rganiga amal qilishgan. Rivoyati bor, rivoyati bo'lmagan xolos. Amal rivoyat bo'lgan. Xo'p. Alloh va Rasuliga qaytarishlikni hech kim inkor qilmaydi. Buni ham aytib qo'yay. Chunki in kuntum tu'minuna billahi val yawmil akhir deydi Alloh taolo. Allohga va uning Allohga va oxirat kuniga iymon keltirganlar bo'lsanglar qaytarasizlar deydi. Qaytarishdagi mavzuni tortishmaslik kerak. Abdulloh Abdulloh birodarim. Menimcha jumlalarimni tushunyapsiz shekilli. Bu sizga hujjat bo'lyapti. Yana bu biroz xavorijilikka tortadigan bolalarning gapini eshitib, o'zingizni zehniyatingizni loyqalamang, zaharlamang. Ular Alloh va Rasuliga qaytaramiz degan jumla bilan o'zlariga ergashtirishyapti. Shuni esdan chiqarmang. O'zlariga ergashtirishyapti. Ular Alloh va Rasulini bahona sifatida ko'rsatishyapti. Oyatni keltiryapti, to'g'ri. Ma'no aytganda o'zini fikrini aytibdi. O'zining fiqhini aytibdi qo'shtirno ichidagi. Biz u falonchi xavorijilarning fiqhidan Abu Hanifaning fiqhini ustun ko'ramiz. Mavzuni tushunyapsizmi? Alloh va Rasuliga qaytaramiz. Ulamolarimiz bilan qaytaramiz. Ulamolarimizga ergashib qaytaramiz. Tushundingiz deb o'ylayman. Jumlani, mavzuni yaxshiroq ilmiy asosiga yana o'rganmoqchi bo'lsangiz, bizning Telegram kanalimizga kiring. U joyda inshaalloh batafsil tushuntirgan joylarimiz bor. Inshaalloh. Sirojiddin Eshbekov degan birodarimiz. Ustoz, shom namozini birinchi rakatida adashibman. Sajda sahv qilish esdan chiqib, sunnatni ikkinchi rakatida esimga tushdi. Va sajda sahv qildim. Ustoz, to'g'ri qildimmi? Oilamiz sal notinch bo'lib turibdi. Haqqimizga duo qiling, ustoz, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Shom namozining birinchi rakatini esdan birinchi rakatida adashganingiz nimada adashgansiz? O'shanga qarash kerak. Agar farz tark bo'lmagan bo'lsa, vojib tark bo'lgan bo'lsa, sajda sahv qilish kerak edi. Sajda sahv qilmagan bo'lsangiz, namozingiz durust bo'laveradi. Qaysi namozda sajda sahv vojib bo'lgan bo'lsa, uni boshqa namozda ado qilinmaydi. O'sha masjidning o'zida hali
boshqa namozga kirishmasdan masjidning mehrobidan o'g'irilib ketmagan bo'lsangiz, o'sha yerda o'tirgan bo'lsangiz, esingizga tushgan zahoti sayda sahv qilib qo'yaverasiz. Agar esingizga tushmasa, u inshaalloh qabul bo'laveradi. Faqat boshqa namozda uning nuqsonini to'ldirilmaydi. Uyimizni otuz jetdilar. Alloh subhanahu va taolo barcha musulmonlarning oilalari qatorida sizni ham oilangizdagi notinchliklarni o'zi ko'tarsin. Alloh subhanahu va taolo bu notinchliklarga sabab bo'layotgan sabablarni o'zi yechimini keltirsin. Qalbingizga islom, iymon halovatini o'zi solsin. Ahlilaringiz bilan, farzand, yaqin do'st, birodar, ota-ona, yaqinlaringiz bilan birga Allohning rahmatiga sazovor bo'lib yashaydigan, boshqa musulmonlarga ibrat bo'ladigan oilalar sirasida bo'lishini Xudo taolo sizni oilangizga ham nasib qilsin. Odil Rahmon Berdiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, bir savolim bor edi. Bir tanishim yahudiylar Odam alayhissalom farzandlarini biridan tarqagan deyapti. Shu to'g'rimi? Savolim noto'g'ri bo'lsa uzr debdilar. Hammamiz Odam alayhissalomning farzandlaridan tarqaganmiz. Alohida bitta chiqib emas, Odam alayhissalotu vassalomning farzandlaridan tarqalgan. Yahudiylar, yahudiy millati, yahudiy sifatda shakllanishi Yaqub alayhi salatu vasallamning 12 farzandlari ichida Yahuzo kali ismli bir shaxs bo'lgan. Shu kishiga nisbatan yahudiylar, yahudiylar deyilgan. Boshqa bir ham lug'atlar bor. Yahva, Yahva deydi ular. Allohni ismini Yahva deb nomlashadi. Yahvaziylar ma'nosini ham ba'zilar nisbat beradi. Ular bal antum min basharun mimma xalaq, mimman xalaq deydi Alloh taolo. Oddiy bizga o'xshagan insonlar. Ularni Tavrotdagi fazilati to'g'risida, Injilda kelgan ularning fazilatli millat to'g'risida, Qur'oni Karimda kelgan yahudiy millatini, ya'ni Bani Isroilning fazilatli millat ekani to'g'risidagi oyatlar ularning yaratilish jihatiga bog'liq emas. Fazilatli bo'lgani ortiqchalik ma'nosi vahiyga aloqador, ne'matga aloqador. Alloh subhanahu va taolo juda ko'p payg'ambarlarni Ibrohim alayhissalomdan alayhissalom, Yaqub alayhissalomdan to Iso alayhissalotu vassalomgacha bo'lgan payg'ambarlar silsilasining karvonini Bani Isroildan chiqargan. Bani Isroil qilindi. Bani Isroil, Isroilni Sharoviy aytadilarki, Allohga qasamki, Isroil bu Yaqubdir. Bani Isroilni haqorat qilishlikdan, ismni haqorat qilishdan ehtiyot bo'linglar deydilar. Isroil Yaqub alayhissalom. Isroilning bolalari, Bani Isroil degani Isroilning bolalari, Yaqub alayhissalomning bolalarini Bani Isroil deyiladi. O'sha Bani Isroilda 12 ta farzand bo'lgan. Yusuf alayhissalom, Binyamin, Yahuzo va boshqa 12 ta. O'sha Yahuzodan keyin yahudiy millatiga nisbat shakllangan. Endi ularni fazilati nimada bo'lgan desa, payg'ambarlikning asosiy silsilasi karvoni shular orqali kelgan. Ibrohim alayhissalomning 2 ta o'g'illari bor. Bittasi Ismoil, bittasi Ishoq. Ishoqdan Yaqub tug'ildi. Yaqubdan 12 ta farzand tug'ildi. Bani Isroil qavmi to Iso alayhissalotu vassalomgacha payg'ambarlik risolatini olib kelishdi. Ibrohim alayhissalomning 2-chi o'g'illari Ismoil, buni Makkaga tashab ketganlar. Ismoil alayhissalomdan keyin farzandlar tug'ilib, Muhammad alayhissalom Makkadan chiqdilar. Payg'ambar bo'ldilar. Ota bir Ibrohim alayhissalom hammalari. Faqat amakilar, amakuvachchalardan tarqaldi. Yahudiylar bizning musulmon ummati, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amakuvachchalari tagi zotlarida bitta joyga borishadi.
oxirgi payg'ambarlik risolati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga berildi va bu risolatda Qur'oni Karimda ikkita joyda vallohu alam alohida eslatma bor. Ya bani Isroil zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum va anni faddaltukum ala al-alamin. Ey bani Isroil, zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Sizlarga ne'mat qilib bergan ne'matimni eslanglar. O'sha ne'mat nima? اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واني فضلتكم على العالمين boshqa olamlardan ko'ra sizlarni fazilatli qilganim ne'matini eslanglar. O'sha fazilat nima edi? Ba'zilar sanagan 9 ga yaqin fazilatlarini, 10 ga yaqin fazilatlarini sanashgan, lekin ne'mat kalimasi kelyapti bu yerda. Alloh taolo ne'mat qilib bergan kalima nima edi? Bani Isroilning ne'mati nima edi fazilat ma'nosida? Boshqa bir oyatdan qidirishimiz kerak buni. Alloh taolo boshqa bir oyatda islom ummatiga berilgan ne'matni zikr qilganda ne'mat sifatida dinni aytgan. Mutlaq dinni komil qilib berganligini zikr qilib aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakumul islam madina. Bugungi kunda sizlarning dininglarni mukammal qildim deydi Alloh. Va atmamtu alaykum ni'mati, dinni mukammal qilib mutlaq ne'matni sizlarga tamomiga yetkazib berdim. Va raditu lakumul islam dinan. Sizlarga din o'laroq islomni rozi bo'ldim deydi. Demak, din edi. Dinning vahiysi edi. Bani Isroilning fazilatli bo'lishligi, boshqa millatlar erishmagan yuksak maqom ularga kelgan vahiy edi. O'sha vahiyga ular xiyonat qilishdi keyin. O'sha vahiyni ular o'zgartirishdi. Vahiy olib kelgan payg'ambarlarni haqorat qilishdi, quvishdi, arralashdi, so'yishdi, o'ldirishdi. Va Alloh taolo Qur'oni Karimda boshqa bir oyatda shu Bani Isroilni payg'ambarlar nomidan la'natlaganligini zikr qildi. Lu'inal ladina kafaru min Bani Isroila ala lisani Davud va Isa ibn Maryam. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه فبئس ما كانوا يفعلون لعن الذين كفروا من بني اسرائيل بني اسرائيلдан кофир бўлган зотлар лаънатланди нима кимнинг тилида ала лисани давуда ва иса ибн марьям İsa aleyhisselam ve Davud aleyhisselam'ın lisanları bilen lanetlendi ular. Demek ki İsa aleyhisselam'ın ölümleri için esasen şular hareket kılıçtı. Mecusi padişahı satı var işte. İsa aleyhisselam ölüme geldiler. Ular öldürüşke hareket kılıçtı. Allah Teala İsa aleyhisselam'ı kurtarıp aldı. Kıyamet yakın düşediler. Şu azardan ki onlarını lanetlediler. Davud aleyhisselam ham ularni la'natladilar. Zakariyo aleyhisselamni bular arralab o'ldirishdi. Yahyo aleyhissalotu vasallamni so'yishdi. Va hatto Muhammad sallallohu alayhi va sallamning zaharlagan millat yahudiylar bo'ladi. Vafot topishlarining sabablari sifatida birinchi shu zaharni aytishadi. Vafot topayotganlarida aytganlar, o'sha yahudiy ayolning bergan zaharining ta'mi tomog'imda turibdi deganlar. Bir marta tishlagandilar xolos. Bitta tishlaganlarda Jibril kelib tashang deganlar. Tashaganlar shu bitta tishlaganlarining ta'mining zahari vafot topayotganlarida ta'sirini ko'rsatgan. Fazilat ummati Muhammadga olib berilgan. Biz bugungi kunda asl jihatdan fazilat ma'nosida boshqa millatlardan ustunmiz. Aslida xilqiy ma'noda insonmiz, hurmat, ehtirom ma'nosida huquqimiz teng, lekin qo'limizda kitobulloh va sunnat rasulilloh bor. Mana bu ma'noda biz fazilatli ummatmiz. Qo'limizda dasturimiz bor. Qanday yashashimiz uchun ko'rsatadigan yo'limiz bor. Bu dasturni bizlarga yetkazgan ummat bor. Bu ummatning katta madrasasi, karvoni bor. Bu fazilat mana shu fazilat. Odam alayhissalomning qaysidir farzandidan tug'ilib yahudiy bo'lib, u aqlli ekan, fazilatli ekan, bular hammasi qora piar deyiladi. Noto'g'ri gaplar. Fazilat ma'nosida
ularga vahiy berilgan edi. Ular vahiyga xiyonat qilishdi, la'natga uchrashdi. Bugungi kunda agar iymon keltirishda fazilat ma'nosida islomga kirishlari kerak. Musulmon bo'lish kerak, fazilatga yana ega bo'lishadi. Fazilat ma'nosida avvalgi ahli kitoblarning kitobiga amal qilgan va Muhammad alayhisalomning kitobiga amal qilgan zotlar bo'lishadi. Ikkita ajriga ega bo'lishadi. Fazilatlar yana kengayadi. Lekin fazilat bu xilqiy ma'noda emas, sal aqlliroq xalq, sal undoq xalq, sal bundoq xalq, bular hammasi noto'g'ri gaplar. Aql iymonga olib kelish kerak. Iymonga olib kelmagan aql qilni qirq yorsa ham aql demaymiz uni biz. Iymonga olib kelgan aql sodda bo'lsa-da haqiqiy aql hisoblanadi. Buni to'g'ri tushunish kerak. Xo'p. Sardorbek Qobuljonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim mavzudan tashqari, ya'ni tuya bavli va uning shifo baxsh yoki yo'qligi haqida aytib bering. Bu haqida hadislar bormi debdilar. Imom Buxoriyda, Muslimda ham bor, sahih hadis bor. Uraniqin qabilasi, Uraniqinlar bir jamoa odamlar Madinaga kelib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan omonlik so'rab joylashishadi. Madinada bir oz ularga Madinaning havosi yoqmaydi va qornlari shishib kasal bo'la boshlashadi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sadaqotlar, zakotlar tuyasi saqlanadigan qo'riqxonaga bularni jo'natadilar. Aytadilarki, o'sha qo'riqxonaga borasizlar, o'sha qo'riqxonada tuyaning bavliga sutidan aralashtirib qo'shib beradigan tabibning ko'rsatmasi bor. O'shandan davolaninglar, borib shu bilan davolanishlikni tavsiya qiladilar. Ular boradi, davolanishadi, ayni shu uslubda davolanganlarida tuzalishadi. Tuzalganlaridan keyin tuya baqarning oila a'zolarini o'ldirib, tuyalarini olib qochib ketishadi. Xabar yetib kelganda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalardan bir sariyani jo'natadilar, tutib olib kelishadi va ularni qilgan jinoyatlari uchun jazolaydilar. Musla qiladilar, ya'ni. Tuzni yeb tuzlig'iga tupurgan odamlar ular. Bo'ladi. Mana shu hadis tuyaning bavli to'g'risidagi hadisning sahih rivoyati shu. Rivoyat sahihmi? Sahih. Lekin bu joyda bir narsaga e'tibor berish kerak. Mujtahid ulamolarimiz ixtiloflar qilishgan shu joyda tuyaning bavli to'g'risida. Tuyaning bavli nima? Zohir rivoyatni olib, zohir holatiga qarab ba'zi mujtahidlarimiz, Imom Shofiyga o'xshagan ba'zi mujtahidlarimiz, xususan zohiriylardan Ibn Hazm, Imom Davud Zohiriyga o'xshagan rahimahumulloh ulamolar tuyaning bavlini pok deyishadi. Chunki hadisda turibdi deyishadi. Bizni hanafiylar uni harom deymiz. Harom deymiz, deydi bizni mujtahidlarimiz, chunki u bavul harom. Qachonki zarurat bo'lib qolsa, inna darurat tubihul mahzurat qoidasiga ko'ra zaruratlar harom narsalarga mubohlikni hukmini keltiradi degan qoidaga ko'ra joiz bo'ladi deydi bizni hanafiylarimiz. U uraniqiylar qabilasi o'sha odamlar zarurat maqomiga tushishgan edi. Ularning davolari o'sha kunning tibbiyotiga ko'ra boshqa yo'q edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tuyaning bavliga sutini aralashtirib ichishlikni o'zlari vahiy orqali yangi kashf qilganlari yo'q edi, ya'ni yangi ijro qilib inshoq qilmagandilar. Bu tibbiyot qadimdan jahiliyat davridan kelib turgan tibbiyot edi. O'sha tibbiyotni ko'rgan edilar.
Ko'p odamlar shu holatlarga nisbatan odamlarning zaruratlariga ko'ra davolanardi va shu davolanishlikka payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularni tavsiya qildilar. Va tuzaldi ular. Sunnatni inkor qiladiganlar mana Buxoriyda tuyaning bavlini ichishlikka ruxsat berilibdi deb Turkiyaning kanalida Xabar Turkda Jenar Taslaman degan bitta pahlavon Abu Bakr Sifil hafizahulloh bir ahli ilmni oldiga bitta grafinda tuyaning bavlini stol ustiga qo'ydi taraq etib. Mana sizlarning ahli sunnat jamoa mazhabiylarda tuyani bavlini ichsa bo'ladi, qani iching deb. Axloqsiz odamlar shu besunnatlar, sunnatni inkor qiladiganlar. Abu Bakr Sifil hafizahulloh u kishi juda axloqli odamlar, o'sha joyda unga nisbatan qattiq boshqa gap gapirmadilar. Men o'zim tasavvur qildim, men bo'lganimda nima qilardimkin uni? Men bo'lganimda Buxoriyni qo'yardim oldiga. Qani Buxoriyda men o'qib ko'ring ko'rsat qani? Buxoriyda shu grafinga qo'yib bakala bitta piyolaga qo'yib liqqillatib ich deganmi buni qani? O'qib ko'rsat, qatta hadisda bor shunaqa. Derdim, u arabchani bilmaydi u odam. Hadisda tuyaning sutiga bavlidan aralashtirib ichishlik tibbiyotini ishora qilib aytibdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bor tibbiyotga ishora qilibdilar. Va hadisdagi ishoraga ko'ra kasallar, bemorlar tuzalyapti. Tuzalyapti. Nima kelib chiqadi? Hadisdan nima olishimiz kerak? Qanaqa qilib biz hukm olamiz? Bu hodisani qanday sharhlaymiz desa, bizni fuqaholarimiz aytadilarki, hanafiylar tuyaning bavli harom. Harom. Faqat zarurat yuzasidan, ular haligi kasallar zarurat yuzasidan borishgan edi. Boshqa davo turlari topilmasa, o'sha bavlni ishlatishlik joiz. Faqat unda ham tabiblarning ko'rsatmasi bo'lish kerak. U qancha gramga qancha sut qo'shish kerak? Keyin qanaqangi tuya bo'lish kerak u? Nima asosda buni qo'shish kerak? Nima asosda berish kerak? Qancha dozada berish kerak? Bularni biladigan ilmdagi asosdagi odam qilish kerak. Ko'chada to'g'ridan to'g'ri harom narsani ichib yeb ketaverishlikka hech kim o'zidan o'zi hukm qilishga haqqi yo'q. Deydi bizning hanafiylarimiz. Bu hadisning sahihligidagi unga bo'layotgan raddiyalarga yetarli javob. Endi bugungi tibbiyotga qaytaylik. Bugungi tibbiyot Ibn Sinoni Al-Qonun fi Tibb degan kitoblarini 200 yil o'zlarining institut, universitet, akademiyalarda o'qitishdi. O'rganishdi shu kitob. Ibn Sino o'sha tibbda aytadiki, tibb juda ham ajoyib kitob. Unda a'zolar haqida alohida, qonlar haqida alohida, balg'am haqida alohida, safro haqida alohida moddalarni berib, bavullar haqiga alohida to'xtagan. Bavullarning strukturasi. Ular nimadan tashkil topgan, nima asosi bor, nimaga zarar, nimaga foydasi bor. Shularni sanab-sanab kelganda Ibn Sino aytadilarki, tuyaning bavli boshqa bavullardan ko'ra eng foydali bavul hisoblanadi deydilar. Qonun tip bo'yicha gapirayotgan Ibn Sino mutaxassis. Meditsinaning asoschisi Madadi Sino. Avitsena. Butun Yevropa tan oladigan zot. Najif degan tuyaning bavli eng foydali bavul deydi. Tipda aytadi tip qonunlarini. Faqat uni grafinga solib quyib uyingda qaynatib ich demaydi uni. Oy besunnatlar. O'zingizlarcha hadislarni ajratish qilasizlar. O'zingizlarning fikringlar bilan ma'no aytib bizni ahli sunna val jamoaning madrasasini loylamoqchi bo'lasizlar. Loylolmaysizlar. Ibn Sino najif degan tuyaning bavlini eng manfaatli bavul degan. Va uni ma'lum bir tarkibida o'sha sutiga o'ziga aralashtirib ichilsa jigarga foydasi bor degan. Sirroz kasalligiga, o'pkaga foydasi bor degan. Pochkaga qonga foydasi bor degan.
shunaqa foydalarini zikr qilgan. Hozir ham, mana hozir shu bugungi kunda ham jigar sirroz kasalligining eng ishonchli, eng ko'p foydalanayotgan davolardan biri tuyaning suti va o'sha bavlini qo'shib foydalanishi bo'lyapti. Hozir taraqqiyotga erishdik degan hamma yoqini tabletka bostirib olgan tibbiyot ham buni inkor qilmayapti. Yevropaga havas qiladi o'sha besunnatlar. Taslaman, yaslamanlar. Bu maru besunnatlar. Va bizning islom kulliyotimiz hadis madrasamizning ustidan kulib tuyaning bavlini grafinga solib ichmana deb masxara qilmoqchi bo'lishadi. Sizlar ergashayotgan Yevropada bavul u yoqda tursin, bavul Indoneziyaning iti bor, Indoneziyaning iti. O'sha itni najosatidan kofe qilishadi Yevropada. Eng qimmat kofe, bitta chashkasi $50 turadi. Kofe Luwak. Luwak bu Indoneziyaning itini nomi. It. Unga kofeni yedirishadi, uni boqishadi, alohida boqishadi. Unga kofeni yedirishadi, u kofeni yeb hazm qilolmasdan orqasidan chiqaradi. O'sha najosatini yig'ib, kofedan chiqqan najosatni yig'ib, uni qayta ishlab turib, kofe qilib ichirishadi. Sizlar havas qilayotgan o'sha Yevropa. Kofe Luwak. Yevropa rivojlanib ketdi, Yevropa undoq, sizlar tuya bavli deyapsiz. Ha o'zingizlarchi, sizlar aytayotgan Yevropa najosatini o'z ichi o'tiribdi, yeb o'tiribdi. Bu ularning axloq normalarida ham islom ummatidan ancha orqada ekanligini ko'rsatadi. Ya'ni biz grafinga solib tuyani bavlini kofe qilib ich demaydi, hech bitta ummatning ulamolarining mujtahidlarining birortasi bunaqa demaydi. O'zining strukturasi ma'lum bir miqdoriga ma'lum bir sutni aralashtirib ichsa falon narsaga davo, buni tibbiyot hal qilsin deydi. Ummat shunaqa deydi bizning ummat. Demak, tuyaning bavli to'g'risida hech ikkilanmasdan ayting, sahih hadis va bu johiliyat paytida tibbiy texnologiya, ya'ni tibbiy darajotning yetib kelgan nuqtasi deydi u. O'sha jigari kasal bo'lgan ba'zi o'sha rahimga o'xshagan jigari kasallarga shuni ichirish kerak, ya'ni deyishar o'sha paytda. O'rni kelganda qo'ymasdan otib ketaman, xafa bo'lmaysizlar. O'rtoqlari aytish kerak uni jigari kasalligi ham yaxshi shu. Davo. Ozgina shundan davolansa, o'ziga kelsa, biroz hasadni ham bosadi menimcha u. Endi ozgina tanavvu bo'lsin deb gapiryapman. Sardorbek Qobiljonov birodarimiz mavzuni men tushundim shekilli. Sobir Shermuhammad degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Bomdod namozining sunnatini uyda o'qib, masjidga ketayotib birov bilan gaplashsa, sunnat namozi bekor bo'ladimi? Yo'q. Sunnat namozi bekor bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bomdod namozining sunnatini o'qib, Oisha radhiyallohu anha onamiz bilan gaplashib o'tirardilar. Ba'zan tizzalariga oyoq boshlarini qo'yib uxlab qolardilar. Bilal Habashi radhiyallohu anhu kelib Rasulullohni uyg'otardi. U zot o'rnidan turib chiqib bomdodni o'qirdilar. Uxlasa tahorat ketmaydimi? Deydi hozir bir kishi kirib. Men aytaman, tahorat ketadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamniki ketmasdi. Buni shu inshaalloh. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xususiyatlaridan biri uxlasalar ko'zlari uxlardi xolos, qalblari uyg'oq turardi. Tahoratlari ketdi-ketmasini aniq bilib turardilar. Bizda ko'zimiz uxladi, hamma yo'g'imiz uxlaydi. Tahoratimiz ketganini kafolati yo'q, ketmadi deya olmaymiz. O'shuning uchun tahoratni yangilaymiz.
Uxlaganda uxlaganimiz uchun tahorat sinmaydi. Uxlaganimizda tahoratimiz singan sinmaganiga aniq qarorimiz yo'qligi uchun tahorat sinadi. Bu mavzuga aloqador uchun aytyapmiz. Demak, bomdodning sunnatini o'qib, orada oddiy gapni gapirsa, sunnat botil bo'lmaydi. Tepaga chiqib bo'pmiz ekan. Endi pastdan ko'ramizda. Abdulloh Abdulloh birodarimiz juda katta jirat otib kirganlar. Abdulloh Abdulloh birodarim Facebook tarmog'ida savol berib Facebook tarmog'ida savol berib ilm olishlik uchun xolis bo'lsangiz, Alloh ilmingizni ziyoda qilsin, bilmagan narsalaringizni zehningizda shakllantirib, bilishligingizga Alloh taolo o'zi nusrat bersin. Siz berayotgan savollar Facebookda o'tirib berib, u yoqdan bu yoqdan tortib o'rganadigan savollar emas. Kitob o'qish kerak. Sizga xos imkoniyat. Keling meni oldimga. Siz uchun alohida o'tirib, hamma savolingizga javob beraman. Meni qattiqligimni bilasiz, topa olasiz. Keling meni oldimga keling. Hamma savollaringizni olib keling. Erinmasdan bir hafta bo'lsa bir hafta, bir oy bo'lsa bir oy o'tirib sizga hamma savollaringizga qanoat hosil qiladigan miqdorda javob beraman inshaalloh va o'qishingiz kerak bo'lgan kitoblarni ko'rsataman, xohlasangiz o'qitaman. Bu joyda faqat vaqt olyapsiz. Sizga yetarli, samimiy shaklda javob berdim. O'sha javobdan keyin siz to'xtab ilm o'qishingiz kerak. Ilm faqat kaseta eshitib, ilm faqat jonli efir kuzatib hosil bo'lmaydi. Yo'llanma, ko'rsatma bular. Borib, nima o'qish kerak, kimga ergash kerak, nima qilish kerakligini olasiz o'zingizga. Bu joyda o'tirib bergan savolingizga javob beryapmiz. Yana savol beryapsiz, yana kechagi savolingizni javobiga yana qaytadan savol beryapsiz. To'g'ri emas. Yoshingiz yoshga o'xshayapti yozgan gaplaringizga qaraganda. Ba'zi birodarlarimizga ham mayli nasihat qilamiz, haqorat qilmanglar. Kerak emas haqoratni. Vaqtimizni olyapsiz. Shuning uchun yana mana shunaqa narsalarni qiladigan bo'lsangiz, sizni bloklab qo'yaman. Yangi yana qanaqadir profil ochib kelarsiz, yana shunaqa ish qilsangiz, yana bloklab qo'yamiz. Boshqa hech kimga bermagan imkoniyat sizga. Keling meni oldimga. Toshkentdaman, keling. Vaqtim bor, bemalol. Kechasi bilan uxlamasdan o'rgataman sizga shu mavzularni. Sizni xavorijiylikning tushunchasidan qutqarishlik mening vazifam. Mana sizga katta imkoniyat. Bu joyda yozmang. Yozayotgan narsalaringizning javobini tushunmayapsiz. Chunki savolingizdan siz savol emas. Savolingizdan bizning suhbatlarimizni sabotaj qilish rejasiga tushib qolgansiz, o'zingiz bilmayapsiz. Vaqtimizni olyapsiz, qancha savol berayotgan birodarlarimiz bor, eshiting, o'rganing. Sizga rosa qiynayotgan bo'lsa keling. Suhbatlashamiz. Shunchalik bo'lar. Insof ya'ni
Umar Saib degan birodarimiz. Savol: Ustoz, sunnat namozining 3-chi va 4-chi rakatlarida zamsura o'qimasligi to'g'rimi dedilar? Noto'g'ri. Zamsura o'qiladi. Nafl namozlarining barchasida zamsura o'qiladi. Abdul Aziz Shermuhammedov degan birodarimiz: Masjidlarni bezang va Asmoil Husnoni ko'p yozgan edik. Masjidlarni bezak, bezak va Asmoil Husnoni ko'p yozgan edik. Gullarni tilla rangi bo'yalgan va juda chiroyli chiqqan edi. Va shuni juda ko'p masjidlarda qo'lladik. Bir kishi aytdiki, bu masjiddagi ishlov berish nasroniylarga xos degan ma'noda hadis keltirdi. Men to'la eslay olmadim. Shu haqida ma'lumot bering. Bizni ish to'g'rimi yoki adashdikmi deyaptilar. Yo'q, adashmagansiz. U ma'noda hadislar borligi bor. Nasroniylarning masjid sinagoglarini, o'sha kanisalarini bezagan singari bezamanglar degan gap bor. Lekin bu o'shalarning ibodat xonalari singari rasm rusumlarga nisbatan harom ekanligida ittifoq muttafaqin alay. Rasm chizib bo'lmaydi masjidga. Lekin rasmlar masjidlarni ko'rkam qilish, boshqa uylardan ko'ra chiroyli bo'lishligiga ilk qadam qo'ygan zot Usmon radhiyallohu anhu bo'ladilar. Usmon radhiyallohu anhu masjidni ilk ohaklagan, ya'ni oq qilib, chiroyli qilib, oqlab, ko'klab bir chiroyli saviyaga keltirganlar. To'g'ri, masjidga qilingan naqshlar muboh deyishgan. Ya'ni savob bo'lmaydi masjidga qilingan naqshlarga. Savob bo'lmaydi degan ba'zi ulamolar, lekin niyatda yaxshi qilinsa, inshaalloh qilayotgan ishingizga haq berishyapti. U haq sizni halol kasbingiz, muboh ish bilan halol kasb qilyapsiz. Bu kasbingizda oila boqayapsiz. Bu albatta ajr bo'ladi, savob bo'ladi. Siz yozayotgan Asmoil Husnolardan bir kishi o'qib yodlasa, o'qisa, Buxoriyda, Muslimda kelgan, Abu Dovudda kelgan, Ibn Mujada kelgan hadislarda Asmoil Husnoni kim yod olsa, uni muhofaza qilsa jannatga tushadi degan hadis bor. U masjidda o'tirib u ta'lim. Har kuni namozga 5 minut, 10 minut oldin kelib Asmoil Husnoni o'qib yodlab olish mumkin. Bu narsalarni niyat qilish kerak. Yaxshi niyat qilish kerak, ixlosni baland qilish kerak. U nasroniylarning kanisasiga o'xshab bezamanglar degan hadis bor, bezash noto'g'ri degan odamni bir kuzating-a. Umuman masjidga foydasi tegmaydigan odam bo'lib chiqadi shunaqalar. O'zi qila olmaydi, qilganda orqasidan shunaqa qiladi. E'tibor bermang ularga. Ya balki masjidga foydasi bor odam ham bo'lishi mumkin. Ko'proq shunaqalar aytaman-da, boshqalar ham shunaqa qiladi. Lekin foydasi tegadigan odam ham bo'lishi mumkin. O'sha odamga ham tushuntiring. To'g'ri, shunaqa hadislar bor ekan. Lekin ular o'sha aynan rasm rusumlarga tegishli. Va unga e'tibor berib, masjidni o'zining obodonchiligi, jamoat bilan bo'ladigan obodligiga bee'tibor bo'lmaslik kerak. Va buni Hazrat Usmon radhiyallohu anhu masjidni bezashlikka ruxsat berganlari, undan keyin fuqaholarimiz buni muboh ish ekanligiga ijtihod ma'nosida mavzularni aytganlarini ayting, tushuntiring. Inshaalloh shunda o'rtadagi tushunmovchilik barham topadi. Sanjar Nasirov degan birodarimiz: Assalomu alaykum.
do'stga pand nasihatni chegarasi bormi? Ya'ni do'stiga nahiy munkar qilinsa-yu, do'sti esa menga o'rgatma, o'zim bilaman, oxiratda javobini o'zim beraman deb qaysarlik qilaversa. Bu holat takror va davomiylik bilan davom etsa va asabiylashsa, shunda nima qilingan afzal? Shuni tushuntirib bersangiz, ustoz. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin, ahli oilangizga fayz barakat bersin debdilar. Amin. Sizga ham xo'p. Amr ma'ruf nahiy munkarni albatta usullari, chegaralari, doiralari, shartlari, rukunlari bor. Nahiy munkar qilinishi kerak bo'lgan narsalar muttafaqun alayh bo'lish kerak. Ba'zi odamlar joiz degan narsani, ba'zi odamlar nojoiz desa, uni nojoiz degan odamning gapiga kirib, joiz degan, ya'ni fuqaholar ma'nosida gapini ostidan bosib o'tib ketmaslik kerak. Munkar ishni qaytarishlik xilm bilan, go'zal da'vat bilan, chiroyli uslubda bo'lish kerak. Yuqoridan kelmasdan xuddi o'sha insonni o'zingizga eng yaqin hurmatli insonning oldida uni farzandiga tarbiya, ta'lim berayotganingiz singar bo'lish kerak. Misol deylik, bir odamni uyiga bordingiz, mehmonga bordingiz, juda ham hurmatli odam. Siz juda e'tibor bilan hurmat qilasiz odamni. Shuni farzandi chiqtida bir noto'g'ri ish qilyapti. Uni shaqqillatib qulamdagi solmaysizmi? Yoki unga haqorat qilmaysiz, sansirab gapirmaysiz, chiroyli gapirasiz. Chunki otasining hurmati bor. Da'vat uslubida shunday qilinadi. Bu sizni do'stingizni yaratgan zotning bandasi. Xuddi eng hurmatli zot Alloh subhanahu va taolo bizga. Alloh subhanahu va taoloning bandasiga Allohni ranjitmaydigan uslubda da'vat qilish kerak. Uslubning chegarasida yetkaza olish kerak shunday deb. Shu ham Allohning bandasi. U ham bir narsani tushunishlikka haqli. Endi chegara qaysi darajada haqiqatni to'g'ri ma'noda yetkazganingizdan keyin qaysarlik qilsa, uni ustiga qattiq ketmaslik kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabristondan o'tib ketayotganlarida bir ayol qabr ustida ayyuhan nafs salib yig'layotgan edi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga qarab isbiri dedilar, sabr qil dedilar. Haligi xotin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarab musibat sizniki bo'lmagandan keyin sabrdan gapirish oson dedi. Menga meni boshimga tushgan narsa sizni boshingizga tushmaganda dedi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'pti deb indamay ketaverdilar. Indamadilar. Hoy, men payg'ambarman. Hoy, men undoqman. Hoy, men undoqman desalar bo'lardi. Demadilar, indamay ketdilar. Keyin atrofdagi odamlar haligi kampirga qarab, "Voy, sen hozir kimga gap qaytarding, bildingmi?" "Yo, bilmadim." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam edilar bu kishi. Deyishganda kampir xijolat qildi. Yugurgilab keldi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga. "Ey Allohning rasuli, siz ekanligingizni bilmabman men. Kechiring meni," dedi. Deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam As-sabru inda sadmatil ula dedilar. Sabr birinchi zarbada bilinadi. İlk zarbadagi sabr haqiqiy sabr dedilar. Mana bu da'vat uslubi. Bir bemor yigitni ko'rgani kirdilar. Kirib "La bas, tahur inshaalloh" dedilar. Zarari yo'q, hech qisi yo'q, poklik bu inshaalloh, Xudo xolasa dedilar. Shunda haligi yotgan bola qanaqasiga poklik bo'ladi, qanaqasiga labasi bo'ladi? Men o'limga ketyapman-ku dedi. Qaytardi, gap qaytardi ya'ni. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'pti shunaqa ekan dedilar. Yana gapning ustiga gap kirmadilar. Demak, gapni ko'pidan xulq bilan ko'proq da'vat qilish kerak. Yor, do'st, birodarlaringizga, atrofga, farzand, zurriyot, xotin-bola chaqalarga. Sizni bitta gapingiz yuk bo'lish kerak. Ya'ni qanaqa og'ir bo'lish kerak gapingizni. O'rniga tushib o'rnasha olish kerak. Gapingizni eshitganda mag'zini chaqa oladigan darajada gap bo'lish kerak.
gapiraversangiz gapiraversangiz u ham qaytaraversa qaytaraversa gapingizni siyqasi qolmaydi, u odamning gapingizga ergashgisi kelmaydi. Va albatta bu Allohdan so'raladigan narsa ham. Ey Allohim, meni gaplarimni taqvodorlarga ta'sirli qilgin. Meni taqvodorlarga imom qilgin. Bu gapimga amal qiladigan zotlardan qilgin. Gapimga amal qilganimda gapim boshqalarning qalbiga kirib boradigan qilgin degan duolarni ham so'rash kerak. Bu ham bir muhim narsalar. Va har doim u do'stingizga nisbatan falon ishni qilma, fiston ishni qilma deyishdan oshib, uning haqqiga zohirul g'oyibdan duo qilishingiz kerak. Chetdan turib, uni orqasidan unga bildirmasdan duo qilishingiz kerak. Yuqorida aytganimiz Alloh yo'lidagi do'st, birodarlikni shartlardan biri bu ham. Duo qilish kerak, Alloh taolo unga insof bergin, haromdan farhiz qilishlikka unga kuch quvvat havl bergin deb duolarni ham qilish kerak. Bu Abdulloh, Abdulloh ancha birodarlarimiz boshini og'ritibdi. Nima deysizlar, bloklab qo'yaymi? Bloklasam keyin meni topa olaydimi bu? Men va'da berib qo'ydimki, kelsa dars beraman deb. Qahramonjon Mirzayev degan birodarimiz, ustoz hozir bir video tarqayapti. Ayol kishi imomlikka o'tib, suralarni arab tilida va ingliz tilida o'qiyapti. Bu keyinchalik yana bir oqimga aylanib ketmaydimi debdilar. Bu oqim bor o'zi. O'sha besunnatlarning bir qo'li bu. Reformchilar deyiladi. Yevropada ancha oldin bunga harakat qilishgan. Ayol kishiga azon aittirib, uni imomga o'tkazib, orqasidan 3-4 tatalarni turg'izib qo'yib, o'zlaricha qilishgan. Islom ummatining ichida shunaqa qilib ixtilof qilishlik bilan bo'lsa ham bir-bir jamoatlarni ushlab turishlik Yevropaning maxsus xizmatlarining vazifasi. Ular qilishadi bunaqa ishlarni. Musulmon ummatini parchalash imkon qadar bular orasida ixtiloflarni ko'paytirish uchun qilishadi. E'tibor bermaysiz, u rivoj topmaydigan ish, hech kim unga itoat qilmaydi. Islom ummatining barchasi buni inkor qiladi. Unga ergashadiganlar shu o'zi qalbida g'ay bo'lgan, botilga moyilligi bo'lgan, qachon bir botil chiqsa shuni olaman, topaman deb yurgan odamlarning ishi u. Mana bu Abdulloh Abdulloh birodarimizga o'xshagan biroz kasallangan odamlar. Miyada loyqa bor. Botil gapni gapirsa semirib mazza qiladi, to'g'ri gapni gapirsa tushunmay turaveradi. Tushunishni istamaydi ya'ni. Maslak shunday maslaklar bor. Mana insonning ideologiyasi bor. Siz haqni topish uchun dalil qidirsangiz, haq yo'ldasiz. Ikkinchi bir toifa bor. O'zining yo'lini belgilab olib, o'sha yo'lining haqligi uchun keyin dalil qidiradi. Bular adashgan bid'atchi toifalar bular. O'zi bitta yo'l topib olgan. Masalan, palonchi xavorchi gapini eshitib olgan. Bo'ldi, shu gap haq. Endi shu gapning haqligi uchun dalil qidirib yurishadi. Ko'zlariga nima ilinsa olishaveradi. Qorong'ida o'tin tergan odamdek ho'li quruq ishlatishaveradi. Mana fitnachi guruh ham shu. O'zlari dushman deb bilgan odam haqidagi informatsiya fohishadan kelsa ham olishaveradi. Ey, fohishaning gapini olgan odam fohisha bo'ladi kamida desangiz, yo'q, yo'q, fohisha emas, bu to'g'ri gapiryapti bu deyshadi. Yana uni mazluma ham deb qo'yishadi. Meni eshitishyapti, hozir g'ibat demay, demanglar, eshitishyapti. 8 ta profillari bor. Men uchun alohida maxsus ochilgan. Meni mavzuim ular uchun juda muhim.
meni eshitishlari ular o'zlarini singanlarini tan olishlari o'zi. Eshitib turibdi hozir. Aynisi Qo'qondagi haliga bora eshitib turibdi. Antifriz chiqaradigan. Dadasini otini Hamedov deb olgan. Erkin. Rozi bo'lasizlar, suhbatlarimizda biroz tabiiyroq suhbat qilganimiz uchun ba'zi gaplar, ba'zi ismlarni aytyapmiz. Demak shu. Maslak qanday bo'lish kerak? Haqqa ergashish uchun dalil izlash kerak. O dalilning manbasi qayer? Oyat va Rasulullohning hadislari. Oyat va Rasulullohning hadislarini biz zohirda hali aytganimizdek to'g'ridan-to'g'ri tushunib keta olmaymiz. Endigi manba nima bo'ladi? Ulamolar bo'ladi. Eng oyat va hadislarni salaful ummaning, ummatning salaflarining fahmi bilan tushunishimiz kerak biz. Oyat va hadisni to'g'ridan-to'g'ri tushunishlikni hech kim da'vo qilmagan. Abdulloh birodarim eshitayotgan bo'lsalar, yana shu ham bitta ilm. Oyat va hadisni salaf ummatning tushunchasi bilan tushunamiz. Shu ahli sunna val jamoaning uslubi shu. Shuning uchun nima deymiz? İlk manba Qur'on-i Karim, keyingi manba hadis sharif, keyingi manba ijboiy ummat, shu salaf shu. Salaf. Keyin qiyos ko'tiladi. Qiyos ham shu salafning uslubidan kelib chiqadi. Demak, biz shularga ergashamiz. Adashgan toifalar o'sha Yevropada xotin kishini imomga o'tkazib, orqasida yigitlarni unga ergashtirib qo'yganlar, ularga kim ergashadi desa, o'zining botil tushunchasini aniq belgilab olgan ular. Mana shu botil tushunchani ushlab olishadi. Bitta but yasab ichlariga tiqib olishgan. O'sha butlariga nima ko'mak bersa ergashaveradi. U fohishami, u hamjins, ish jinsal odamning farqi yo'q. Dahriymi, ateizmi farqi yo'q. Yana shuni qattan farqini ajratasiz desangiz, e'tibor bering. Dahriy bilan qanaqasiga do'st bo'lish mumkin ideologiyada? Inson sifatida gaplashaverasiz. Lekin ideologiyasida bir musulmonni qoralash, tanqid qilish, masxara qilishlikda qanaqasiga dahriy bilan yonma-yon o'tira oladi? Mana aytilgan ta'rifdagi odamgina o'tira oladi. O'zi yasab olgan butiga dalil qidirgan odamlar. O'shalarning toifasiga qarang, ulamolarni ham ular o'zlari belgilaydi. Ulamolarni falonchi ulamo deyish uchun ular o'zlarining ichidagi butiga sop ko'rish kerak. Butga tushsa, keyin ha bu ulamo deydi. Qamalgan bo'lish kerak, quvilgan bo'lish kerak, hukumatdan zarba yegan bo'lish kerak, undoq bo'lish kerak, mundoq bo'lish kerak. Va holanki ulamo bularni bir tinga olmaydi. O'zi bo'lsa o'sha ulamolarning, o'sha bular aytayotgan bularning qulog'im tagiga sho'rva qaynatib o'rardi. Yo'qligi uchun biz o'shalardanmiz deb o'zlarini mazlum ko'rsatishadi. Mana shu botil shu, botillik shu. Haq haqning egalari orqali bilinadi. Haqni bilasiz, uning egalarini taniysiz. Oldin o'zingiz bir botil narsani belgilab olib, keyin shunga dalil qidirib yurishingiz noto'g'ri bo'ladi. Demak, Yevropadagi bu ishlar, boshqalari ham bor. Qodiyoniylarga pul tikyapti Angliya. Salafiylikka pul tikkan, tanib turishdi o'zlari. Xavorijilikka juda katta pul tikilgan. Hizbut Tahrir jamoalariga pul tikiladi, qo'llab-quvvatlanadi. Nima qilib bo'lsa ham islom ummatining orasini ixtilof qilishsa bo'ldi. Haq ahillari bo'lsa, haq qayerda bo'lsa bunga ergashaman deydi. Botilga ergashib, bid'atga ergashganlar biz haqmiz, bizga ergashmaganlar nohaq deyishadi. Shundan farqini ajratib olaverasiz. Ularga jiddiy e'tibor bermang, ular uzoqqa bormaydi.
Rustam Shermatov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Qur'oni Karimning har joyidan umumiy 150 dan ortiq oyatni yod olinsa, bir pora yod olgan bo'ladimi yo'qmi debdilar. Poralar Qur'oni Karimdagi bugungi kunda Madina bosma da Usmon Toxoning yozuvi bor, keyin Turkiyalik ba'zi xattotlarning yozuvlari bor. O'sha 600 betlik, 600 bet, 300 varaq, 301, 303, 305 varaqlik Qur'oni Karimni hisobida hisoblanadi poralar. Oyatdan hisoblanmaydi. Pora bu 10 varaq bo'lsa bir pora bo'ladi. 10 varaqda bir pora bo'ladi. O'sha poralarni boshlanishini ham belgilab qo'ygan Qur'oni Karimda shu mushaflarda. Oyat uzun bo'lsa 150 ga bormasdan ham bo'lishi mumkin. Misol uchun Baqaraning o'zi 2 yarim pora. 25 bet. 2 yarim pora. 25 varaq ya'ni. 2 yarim pora Baqara. Oyatlari 200 nechta ham oyat. 150 ga bormaydi u, ya'ni bir porasi 150 oyatga bormaydi. Oyatlarning hisobi emas, demak Qur'ondagi biz hozir o'qiyotgan mushaflardagi varaq hisoblanadi. Behzod Saidbek degan birodarimiz Ro'zmetov kalbasa sexi haqida bilasizmi? Mahsulotlari halolmi debdilar? Bilmayman. Oybek Eshmetov degan birodarimiz balog'atga yetmagan bolalar Qur'on o'qiganda sajda oyati kelsa sajda vojib bo'ladimi debdilar? Balog'atga yetmagan bolalarga vojib degan narsa yo'q. Ularning qilayotgan ajrlari, qilayotgan yaxshi ishlari, savobi ota-onasiga yoziladi, ustozlarga yoziladi. Lekin undan eshitsangiz, sizga sajda vojib bo'ladi. Sajda oyatini o'qisa, balog'atga yetmagan qori Qur'on o'qishlikda u sajda oyatini o'qisa, eshitgan balog'atga yetgan odamlarga vojib bo'ladi. Vujubiyatning shartlari bor. Balog'atga yetgan odamlarga vojib bo'ladi o'sha vujubiyat taklifiyatlar. Allohning takliflari. Sajda oyati ham sajdaga buyruqning vojibligi balog'atga yetgan odamlarga vojib, yetmagan bolalarga vojib bo'lmaydi. Lekin sajdani o'rgataverish kerak. Sajda oyatini o'qiding, 4 ta sajda qilib qo'y, 14 ta o'qiding, 14 ta sajda qilib qo'y, qilib o'rgatib boraverish kerak. Savob ma'nosi bor. Sajda u sajda qilsa, hali aytganimizdek, ota-onasiga savob bo'ladi. Shohrux Do'stchanov degan birodarimiz yana bank haqida savol beribdilar. Bank haqida juda ko'p javob berdik. Savollar mavhum, bank haqidagi savollar. Muzaffar Irmatov degan birodarimiz do'stni xiyonatni jazosini nima? Do'stni xiyonatni jazosini nima? Do'stning xiyonatiga nima jazo demoqchilar shekilli. Xiyonatning jazosi aloqani uzasiz. Tavba qilmasa uzoqlashasiz xoindan. Birinchidan, do'stingiz xiyonat qilsa, juda katta dars olasiz hayotingizda, dars u. Ibrat bo'ldi sizga. Siz xiyonat qilmadingiz, sizga xiyonat qildi. Demak, siz yaxshi insonsiz. U xiyonat qilgan do'st, qo'shtirnoq ichidagi do'st o'zi xiyonat bilan kelgan. Do'st ko'rinishida bo'lgan, aslida do'st bo'lmagan.
odatda ko'p shunaqa bo'ladi. Manfaat, foyda olish uchun sizni aldash uchun ba'zi do'st ko'rinadi, keyin xiyonat qiladi. Xiyonatning jazosi tark qilasiz uni. Sizdek do'stdan ajragani uchun u badbaxt bo'ladi. Xiyonat qilmaydigan odamga ko'pchilik muhtoj. Shunaqa odam, shunaqa do'st doim kerak. Xiyonat qiladigan odam o'zi xiyonati bilan tark qilinadi. U biroz dunyo matosida yaxshi hayot kechirishi mumkin, bir kishidan pulni o'g'irlab ketgan o'sha bilan biroz qornini to'ydirib yurishi mumkin, lekin u yana och qoladi. U bo'ldi shu bilan abadiy rohat farog'atda yashamaydi. Uni ham navbati keladi, u ham o'ladi. Dunyoni o'zida qilgan xiyonatining jazosini ko'rmasdan o'lmaydi. Va hatto ko'rasizki, o'sha qilgan xiyonati uchun dunyoni o'zida sizning oyog'ingizni tagiga Alloh taolo keltiradi. Ko'p hodisalar bor shunga o'xshagan hodisalar. Ana o'shanda haqiqatda samimiy tavba qilsa, kechiring. Qodir bo'lib turib, jazolashlikka imkoniyatingiz bo'lib turib kechirsangiz, Alloh taolo ham sizni jazolashga qodir bo'lib turgan zot kechiradi. Inson bersin. Savol tugab qoldi shekillikmi yo? Yana pastga ketdikmi? Ismoil Azimov degan birodarimiz. Domla, savolimni qayta bersam bo'ladimi debdilar. Bering, men ko'rmadim shekilli. Abdurahmon Tog'ay Murodov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Men bugun YouTube'da Xonai Ka'bada Bomdod namozini juda chiroyli qiroatda o'qigan video parchani ko'rdim. Shunda rukuga borib, yana Allohu Akbar deb turib qiroatni davom ettilar. Men shunga tushunmadim. Shuni tushuntirsangiz debdilar. Imom Shofiiy mazhablarida Bomdod namozida qunut duosi o'qiladi. Shu rukudan turib, yana qaytadan qunut o'qib, qo'l ko'tarib duo qiladi, keyin sajdaga ketadi. Boshqa mazhabda bor bu. Sanjar Hikmatullayev degan birodarimiz. Xo'p, domla assalomu alaykum. Salomatingiz yaxshimi? Ko'zingiz og'rimayaptimi? Boshqacha ko'rinmayapti debdilar. Ko'zimda biroz charchoq bor shekilli. Duo qilib turasizlar. Shunaqa ko'rinmayaptimi ko'zim? Maşallah. 3 soatdan o'tyapti ekan. U ham bor. Uni ham eslab turish kerak. Ismoil Azimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Men ustachilik qilaman. Xo'jayinim va birga ishlaydigan sheriklarim aroq va piva ichishadi. Men ular bilan ko'p safarga chiqaman, ovqatlanishga boramiz. Ular ichishadi. Agar men birga borib ovqatlanmasam, och qolishim aniqroq. Chunki
Men avukat üçün alakada pul aladıgın, işlegen pulumunu kupuna avukatlan işke işletişimde doğru keledi. Uşengin deme maslahat veresiz dediler. İmkan kadar uşalarga çüntürüş gerek. Siz yeniden kolda işleyetken bu siz kıyım boladı doğru. Rızk Allah'tan şeriat hiç kaçan bir insanını umumen kıla almaydıgın işke yöneltirmeydi. Avukatınızı alıp başka cayda oturup yeseniz bular, bular bilen birge oturmazdan. Avukat kesi çüntüresiz, ben şuna kaya, bence caizmez. Avukatınızı alasız, nanınızı, çayınızı alasız, başka stol gibi alıp oturup. Avukatların bular bilen birge oturmayın. Bir yolunu kılışıyız gerek. Hop, birodarlar 3 soatdan o'tibdi bugun ham. Alloh taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilsin, duo so'ragan birodarlar bor. Inshaalloh shu joyda suhbatga yakun yasaymiz. Oxirgi savolni o'qib qo'yay mayli, oxirgi savol. Gulijahon Usmonova degan singlimiz yoki opamiz. Assalomu alaykum. Do'st haqidagi fikrlaringizga qo'shimcha savol bermoqchiman. Saytlarda erkak va ayol do'stona hol-ahvol so'rashib gaplashsa, do'stlashsa buning nimasi yomon? Debdilar. Uning nimasi yaxshi? Gulijahon Usmonova. Nimasi yaxshi? Begona erkak ayoldan do'st chiqmaydi. Begona erkak ayoldan er-xotin chiqadi, rosa borsa. Endi fatvo so'rab ahli ilmlarga savol yozadi ba'zi ayollar. Bu bunga o'xshagan mavzularda maslahat so'rash masalan oilasining maslahatini so'raydi, nima qilsam bo'ladi deydi. Yoki tijorat masalasini so'rashi mumkin, boshqa so'raydigan erkak kishi yo'q. Yoki shunga o'xshagan narsalarda odob axloq doirasida gaplashlik joiz, chegara bo'lish kerak. O'sha chegarada bo'lsa mayli, zarari yo'q. Chegaradan o'tib ketilsa, haddan ziyod ba'zi narsalarga borilsa gunoh bo'ladi. Alloh taolo bu gunohdan barchamizni o'zi poklasin. U o'sha gunohga muhtoj bo'lib qolishligidan Xudo taolo o'zi barchamizni asrasin. Xo'p. Ummati Muhammadni birdamligini o'zi rivojlantirsin. Bu bir sevara degan singlimiz musofirlarni duo qiling debdilar. Alloh taolo musofirda yurgan barcha musulmon muslimalarga mu'mina mu'minlarga Alloh taolo uzun nusrat bersin. Musofirchilikda xizmat qilayotgan, mehnat qilayotgan, halol kasb, rizq topaman deb yurgan, qalbida ezgu niyati bor musulmonlarga, muslimalarga Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Ularning qalblarini o'zining ibodatiga, itoatiga muhabbatli moyil qilsin. Do'st ko'zida muhabbatli do'st ko'zida ishonchli ko'zlarda ko'rinishi Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Dushmanlarning xiylasidan, makridan omonda saqlasin. Dushmanlar musulmon ummatini ko'rganda qo'rqib chetlanadigan bo'lishligini Xudoy taolo nasib qilsin. Bemorlari bor, birodarlarimiz bor ekan. Bu duolarni men duo ma'nosida aytayapman. Sizlar omin deylar, chunki men sizlarni omininglarga ishonib duo qilyapman. Chunki oranglarda inshaalloh Allohga duosi ijobat zotlar bor. Xususan shu musofirda yurganlar. Sizlar ham o'zingizlarni duoilarlardan noumid bo'lmanglar. Bee'tibor bo'lmanglar. Sizlarni ham duoinglar ijobat. Ota-ona akalarining haqqiga duo so'rab Ismoil Azimov birodam so'rayaptilar. Ota-onalaringizning umrlarini uzoq, qalblarini ibodatga moyil, aka-ukalaringizning rizqlarini haloldan ishlarini barakotdan bo'lishini Xudo taolo nasib qilsin. Singillarimiz, opalarimiz, musofirda yurgan aka-ukalarimiz, barchalarini Xudo taolo o'zi yordamchisi bo'lsin. O'ylagan niyatlarini shariatga muvofiq bo'lishini o'zi nasib qilsin.
va shariatga muvofiq niyatlarini Alloh taolo o'zlariga afzalini bersin. O'ylamagan joylardan rizqlar yetkizsin. Ota-onalarining bag'rlariga sog'-salomat qaytib kelib, ota-onalarining duolarini olib, yaxshi hayot kechirib borishlarida Alloh taolo o'zi ko'makdosh, yordamchi bo'lsin. O'tgan ustozlarimizni eslab qo'yaylik. Alloh taolo ustozlarimizga rahmat qilsin. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni Alloh taolo yotgan joylarini nurga to'ldirsin. Qoldirgan miroslarini Haq taolo ularning orqalaridan sadaqaga joriya qilsin. Ajri mukofotini ulkan ajrlar, mukofotlar sifatida o'zi bersin. U zotning ortidan, u zotning xizmatlarini davom ettiradigan ahli ilmlarni Xudo taolo o'zi ko'paytirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.